sizlarni yangi Tojikistonli o'zbek millioner bilan tanishtiramiz. Taxminan bunaqa o'ynash pul turadi. Qando bosh sotilib ketmaydi. Nechta odam pul izlaydi? Beton zavod ham, sement zavod ham, qurilish ham. Vau. Rolls-Royce'ga ham imkoniyatingiz bor olishga, Maybach'da ham yurishga nimaga unaqa mashina deyormiz? 200 milyon dolarlı bir proje böyle de, o kişi stoyumuz. Hatten bu ne yer toptiz. Toşkendi tuğulu muydu? Birinci milyon dolar. Ne çoğuştu işle gelsin? 20 dolar. Ne iş bu işle insandı? İşleyemiz, trikçiliğe yet adı. Assalomu alaykum O'zbekiston. Bizlar mana Tojikiston chegarasidan Tojikistonga kirib keldik. Hozirda mana bizlarni mashinalar kutyapti. Biz sizlarni yangi o'zbek millioneri bilan Tojikistonli o'zbek millioneri bilan tanishtiramiz. U inson hozirda Tojikistonda eng katta quruvchilardan biri Xo'jand shahrida va undan tashqari Toshkentda ham katta biznes qilib, katta uylar quryaptilar. Hozir aytganda biz yash ko'rgandik, sizlar kutgandek eksklyuziv intervyu. Harakat uchun like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlaringlar. Xo'p, mashinaga o'tirib yo'lga chiqamiz va uylarga mehmonga boramiz. Ketdi. Tojikiston Bapesh. Do'stlar va nihoyat mana Numonjon aka assalomu alaykum yana bir bor. Kim u Numonjon aka? Numonjon aka Tojikistonning top 10 ta eng katta biznesmenlarining safiga kiradigan biznesmen. Xo'jandning eng katta quruvchilari va Tojikistonning eng boy o'zbeklari hisoblanadilar. Bugun biz ular bilan mutlaqo eksklyuziv suhbat quramiz. Uylari bo'yicha sayr qilamiz, bizneslarini ko'ramiz, mashinalarini, Toshkentdagi uylarni 200 million dollarlik loyihalar bo'yicha sayr qilamiz. Oddiy qilib aytganda eksklyuziv qiziq intervyu bo'ldi do'stlar. Harakat uchun like va biz o'zimizning intervyumizni boshlaymiz. Tojikiston Xo'jand ketdi. Uylarga yetib keldik, tanishinglar, shotli biznesmenlar, quruvchilar, to'g'rimi? Mamatda ham mana uy quryaptilar. Xo'p, mehmonga boramiz. Oldin o'zlarining uylariga mehmonga keldik. Numonjonga katta rahmat. Kutganingizga. Xursandmiz, Tojikistonga yurish ikkinchi marta syomka bilan kelyapmiz. Rahmat. Biz Xo'jand shahrida biz. Bizda chiroyli shahar. Ha, loyihamiz qiziq bo'ladi. Oldin Tojikistonda, keyin Toshkentda tugatamiz. Sababi u yerda ham bizneslar qilyapsiz. Xudo xolasa. Menimcha juda ham zo'r loyiha bo'ladi. Sababi bu ko'rsatadiki, o'sha Tojikistonli biznesmenlar ham O'zbekistonda katta biznes qilyapti, bu yerda ham katta biznes qilyapti, u yerda ham bu yerda ham rivojlanyapti. Inshaalloh. Hatto biz. Inshaalloh. Nima mahalla? Nimaga aynan uyingiz bu yerda? Mahalla bu otam o'ylar ish etdi. Biz to'rt aka-uka shu mahallada yashaymiz. Shetta katta bo'lgan, o'shanga shu mahallada. Mahalla otda Kemachi. Kemachi. Kemachi, da. Xo'jandi bu sentrimi? O'rtasi. O'rtasi, da. Bu yerda mana 200 metrda Xo'jand City quryapsiz, Sirdaryo. Sirdaryo o'tadi. Juda chiroyli joy. Xudo xolasa inshaalloh nasib qilgan bo'lsa hozir ko'ramiz. Bo'ldi. Unda uyingizga aylanib chiqaylik. Uyingizga kirishdan oldin mashinalarni ko'ryapman. Bizdan kutayotgan mashinalar BMW X5, Range Rover, BMW. Bu sizning mashinalaringiz. O'zimizning mashina. Qaysini ko'proq yurasiz endi? U Range Rover nima? Range Rover-da. Eskidan yaxshi ko'rgan mashinangiz. Shetga kelsam shu mashinada. Toshkentda ham mashinalaringiz bor, ularni ham ko'ramiz. Inshaalloh. Endi hech pulga tushadi bunaqa mashinalar Tojikistonda. Bu yerda arzonroq mashina. Bu yerda arzonroq aynan markalar. I ko'proq ko'ryapman yo'lida. BMW X5 ha? Da. 800 nomerlari. Bu ham chiroyli nomer hisoblanadi. Chiroyli nomer hisoblanadi, da. Nech pul turadi bunaqa mashina Tojikistonda Xo'jandda? 75 ming dollar. 75-80 ming dollar. 80 ming. Taxminan Toshkentdakimi? Taxminan shunaqa. Shunaqa, da. Range Rover. Range Rover bu sal eskiroq, bu 10 yildan oshiq bo'lgan. Bu narxi hozir o'sha payt nech pul yo'g'ansiz buni? O'sha payt 80 ming dollar. 80 ming dollar. Yangi, yangi. Yangisini. Hozir bo'lsa agar 30 ming dollar. Nimaga sotmaysiz buni? Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman. Yangi edi, o'shanga nima. Va yana BMW pityorka nomerlari bo'ldi. 4 ta, 5 ta bir bo'ldi. Bu BMW nech pul turadi pityorka? Hozir 35 ming bo'lsa kerak. 35 ming, 40 ming dollar. Nimaga Tojikistonda endi markalar unaqa arzon? Rastamoshka kamgina arzon. O'shaning uchun. Rastamoshka kichkina. Lekin Toshkentda ham tushunishim bo'yicha mana men BMW, mana yilimdagi BMW-da. To'g'ri. Mana ham qarib bir xil bo'lib qolgan hozir Toshkent. Yaqin, o'zi oldindagi emas. Oldindagi emas.
BMW'ni ne iş kurasın şimdi bu işe? Juda yapıyorum. Hadi Toshkent dedik hemen BMW'ni kuramız. Dostlar, zor yengeliyim. Özümce yengi maşını harit kıldım. Lisan L9 ve bu maşını ZTY avtosalondan satıp aldım. Nima gidip sorasaydı, sebebi oddiy. 3 yıl şu maşınaya garanti verişti ve hemen şu satıladığı avtosalonda maşınlarına 3 yıl garanti verişti. Sebebi Xitoy maşınada korkunç barbar içimizde var ve bu garanti ancımcı sorularımızda cevap bu kalıdı. Bundan taşkarı ZTY avtosalonlarında özünün zaryat dışı stansiyaları var ve maşını harit kıyandan kim 3 ay ulablam tekin faydalanırsa boladı. Ve undan tashqari agar u zapchas kerak bo'lsa sip narxida, ya'ni o'zining narxida yetkazib berishadi. Shunaqa gaplar do'stlar, agar elektromobil xarid qilaman desangiz, sizlarga chin ko'ngildan ZTY avtosalonlarini tavsiya etaman. Shu yerda Instagram bilan nomerini qoldiraman. Telefon qilib murojaat qilinglar. O'zbekiston Toshkent qurilyapti. Keyin gaplashib chiqsam, sizning nomerlaringiz, yoqtirgan nomerlaringiz 0077 ekan, Xo'jandda bilishar ekan shu nomerni. Toshkentda ham shu. Ne? Toshkentda ham xuddi shu nomerlar. 077. Imam bu BMW'ni faqat ko'ra olaman, 4101. U qutoy nomer hisoblanadimi Tojikistonda? Endi ha. Ne? Pullimi bu yerda ham bunaqa nomerlar? Pullik, pullik. Nech pul turadi bunaqa nomer taxminan? U auksionda. Auksionda men nima qilmayman, o'shanga bilmayman. Taxminan premyer. Ishchilar u 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar shu atrofida ko'proq bo'lishi ham mumkin. Nomonjon aka juda ham skromniylar. O'zi bemalol ana Maybachda yoki Rolls-Royce'da ham yursa bo'ladilar. Bilmayman, nimaga unaqa skromni yuribdilar Range Rover'da? Nimaga unaqa skromni? Rahmat, rahmat. Nimaga unaqa skromni? Bilmasam shu. Inshaalloh. Zani mentalitet, ha? Mentalitet skrom. Uyingizni ko'rdim mana, 3 etajli uy, juda ham fayzli. Menga loyiha olishdan oldin aytyaptilar, bu uyda 5 yildan beri yashamayman. Xo'jandga kelganimda cho'tda bo'lib turaman. Tak Toshkentda yashaymiz 5 yildan beri. Bu uy qurilganiga, uje remont bo'lganiga 8 yil bo'lgan. G'alati bo'lmasmikan? Dilada mehmonga kirsak, rosa fayzli uy ekan. Shuning uchun ko'rib chiqamiz. Marhamat. E, taxminan bunaqa uy necha pul turadi? Xo'jandda cho'tda. Endi 27 yil bo'lgan qurganimizga. Men sizni bitirib o'zim qurgan, o'zim loyihasini nima qilgan. Birinchi proyektirovni shu uyga qilgansa, shu yaxshi ko'raman o'zini. Bilmayman, narxini ham ayta olmayman. No taxminan 1 million dollar bor, ha. Bunaqa deyapti. Mayli, kiramiz unda. Rahmat, rahmat. Unda uyi aylanib chiqamiz ha oldin. Inshaalloh. Necha sota uy bo'ldi? 8 sota. 8 sota va 8 sota. Genial. Kelinglar, mana. Do'stlar, eksklyuziv uchun, ochilish uchun bitta like bilan kommentariyada qo'llab-quvvatlaveringlar. Bu zal. Aha. Bu bo'ldi bitta dom, to'g'rimi? 3 etajli, ha? 3 etajli, da. Ma aytdim ko'p shu institut maquruvchi o'zim 88-yil institut bitirgan. Shotda. Shotda. Xo'jand o'zi. Xo'jand, na, promishlenniye grajanskoye strelitelstvo. Quruvchilik bo'yicha o'qigansiz shotda o'zida. Da, da, bu meni kasbim. O'shanga o'zim proyekt qilib, o'zim qurgan. Juda yaxshi ko'raman. Bet это кухня-столовая где-то 60 квадратов. Вот oshxona, shotda obedlanamiz hozir. Da, obedlanamiz, da, shotda. Xudo xolasi. Taklif etdilar. Tak. Bu yerda nechta odam yashaysizlar? Bitta men, to'rtta o'g'lim, shetda yashardik. Ha, singlim yashaydilar men bilan. Aha. Ha, xudo rahmatlik, onam yashardilar. Siz bilanmi? Ha, da, da, da. Oilada tushunishim bo'yicha to'rtta aka uka va bitta singil, ha? Da, da. Eng katta akasisiz. Eng katta men. Nomonjonniki ikkinchi etajga chiqdik. Mana qo'yib turaman hozir cho'ti issiqroq ekan bu yerda. Da. Savolim bor. Nimaga 3 etaj, 2 etaj emas? Podval bormi? Yo'q, podval. A, podval yo'q. Da, da, o'shanga. Bitta daira yaqin uchun nima? Vid bo'lsin degansiz. Ha, vid bo'lgan, vid bo'lsin, ham u suvning nimasi sal balandroq o'shanga podval. Ko'rinadimi debida? Yo'q, ko'rinmaydi. Lekin Xo'jandsikdan yaxshi ko'rinadi. Xudo xolasa. Bo'ldi. Bu yerda qatta endi. Yes. Это bu mana yotoq xona. O, bu siz yotoq xonangiz-a? Da. Xo'jandagi.
bu yotxonangizda hech kim bo'lmagan, eksklyuziv birinchi bor intervyu berishingiz. Nimaga bu narsaga keldingiz? Qiyin-ku intervyu berish ham. Tarixda qolsin do'stim. Inshaalloh. Da? İnşallah. Ekskluziv uchun katta rahmat do'stlar. Videoda like bosib kommentariyada qo'llab-quvvatlaringlar. Numonjonaki 64-yinchi yilda 58 yoshli, 58 yoshda birinchi bor bizga ekskluziv intervyu berdilar. Zo'r dahshat. Bolalarning o'ylari. Bolalar bitta qolada. Da. Ha, PlayStation mana bolalar shunda mazza qilib dam olishadi. Ha, aytdim-ku 5 yildan burun. Albatta yashaymiz o'shanga. 5 yildan beri eng qizig'i bu yerda yashaymizlar. Qayerda yashaysizlar 5 yildan beri? Toshkentda. Toshkentda. Go'zal shahar. Xo'janda. Yaxshi. Xo'p, qiziq savolni beraman bu yerda. Nimaga Toshkentga ko'chish niyat paydo bo'ldi? Qayerdan? Oldin ko'chmagansiz-da, mana 5 yil oldin ko'chdingiz. Ну это развитие Ташкента, это развитие Узбекистана. Это благодаря нашим многоуважаемым президентам, что дорогу открыли, что нас соединили двух братских стран. Агар тарихны көтерсек, бұрын вақт шу тожиклар, өзбеклер билан урыш қилмас. Біз һәм вақт қарындош едік, борды келді, бор урфу адатымыз бір хил. Ovqatlarimiz bir xil. O'shanga ochildi. Undan oldin bormasdingiz-ku, o'shani aytyapman-da, o'sha aytib bergansiz, oldin O'zbekistondan reis bo'lsa, bundoq o'tib o'tardim deyapsiz. Endi shunaqa vaqtlar bordi. Hozirgi paytda yaxshi imkoniyat bor-a? Bemalol, bemalol. O'shanga ko'chada yursak ham bemalol yurar. Va eng qizig'i siz Xo'jandda, mana shu Xo'jand tug'ilgansiz Tojikistonda, siz o'zbeksiz. O'zbek. Onangizni tegidan. Tegidari Qo'qonli. Ha, dadangizcha. Dadam shu yerda Qulamuqsh degan nima bor? Begavotga yaqin atam o'zbek, nima? O'zbek tili, o'zbeklar. O'zbeklar ko'pmi Xo'jandda o'zi? 40%. 40% o'zbeklar. 40%. Siz nechta tilni bilasiz shunda? O'zbek tili, tojik tili. Tojik tili, o'zbekcha. Turkcha. Turkcha. Ha, inglizcha bo'lsa. Turkchani yaxshi bilasiz. Turkchani. Nimaga turklar bilan ko'p ishlaysizmi? Yo'q, turki. Bo. Ko'p boramiz, odda qilamiz, dam olamiz. Bet onami. Xudo rahmatlik xonalari. Shu yerda kirsam ko'rganday bo'laman. Shu pastani ko'zim oldilarda. Onangiz 2 yil oldin. Dünyanın gittiler, rahmetli öp gittiler. Covid payeti, Covid'den ha. İşte ne kılamadık ha, Allah. Hancı, kum bergen bu. Eşim boyu içi, kanaka doktor bulması, çakırıp pulu verdiyiz. Kanaka doğru bulması, bütün dünyadan öpki verdiyiz. Umur, işte ne kılamadık. Kattı bu dar boyla mısın ki onu izi okutmayın? Cüda kattık. Cüda kattık. Bilmiyim ben, şu dedege bunca bunca qattiq masada, lekin onaga shu yo'qotganimizga juda qattiq. Qanday bu holatdan chiqdingiz? Har kun gapirardim. Yaxshimisiz? Qabristonga borardim, gapirardim. Men yaxshi o'g'lim, shu ancha muddat davom berdi. Bu xuddi triklar men bilan gaplashyapti. Shunaqa xavotir bo'lmayman, yaxshi. Qabristonga borib gaplashasizmi? Qabristonga ham, shu yerda ham. Namoz o'qisam ham postoyanno gaplashib nima qilib o'sha period ancha bir 7-8 oy shunaqa o'tdi, keyin sekin-sekin. O'sha kunni eslasangiz, siz Toshkentda bo'lgan ekansiz. Ha, Toshkentda kelolmadim. O'sha kun yetib keldim, o'sha qabrga qo'yishga yetib keldim. Men uni qo'ydim. Da. Grenzberg. Yopiqda Covid payti. Yopiqda, yo'q. Nima qilib shu? Nima qilib o'tdi? Yopu bu sen grenzadan o'tib kelsiz deb eshitdim. Ha, shunaqa. İşte bu tushundilar ki, men aytdim onam dunyodan ketdilar, bo'lmasam bo'lmaydi. Qo'yvorishdi, qo'yvorishdi. Hatto analiz olish kerak, nima qilish kerak, o'sha protsedura ko'proq edi. Ha, tushundim. Qo'yvorishdi. Necha yoshidir? Onam 72. 72. Ha. Rohatingizni ko'rdilarmi? Xudo xolasa. Ama niyat kılamız ki, kurgan bozlar kere. Çünkü pastayla ben bile yaşayacağım onu. Fakat siz bana, kodda oğul bu seyzem. Siz bana kodda oğul bu mesela. O kadar bir keçi beri akacağım deseler. Yok ben, yatam uyumam. Ve onam şette bozlardı. Ne maklardı. Ben de bir soru olma. Şimdi o şey,
oddiy oilada o'sgansiz-ku? Oddiy oila, juda oddiy oila. Xo'p, endi bizneslaringizni ko'rsatamiz. Bu bizneslaringizni ko'rib, hech kim ishongisi kelmaydi bu narsaga. O'shaning uchun o'tirib gaplashib o'tiray deyapman. O'sha menga shaxsiy gaplashganimizni aytib berganingizda, shu Adez bilan Adez invalid bo'lib qolganlar, avariyaga tushganlar. 11 yoshimda avariyaga tushganlar, avtobus haydardilar. Shofyor edilar. Shofyor, da, shofyor. Avariyaga tushib invalid bo'lganmiz. Yuramasdan. Da. Yurardilar u sal. Nima qilib? Yurardilar, ishlamasdilar. Yoningiz qayerdalar? Onam qayerdalar? Biz o'shanda ishlagan, ishla boshlagan. Non sotgan, sandiq sotgan. Mehnat qilganmiz. O'sha voqeani aytib bergansiz-da, Adez bilan onangiz stolga o'tirishgan, sizlarda ovqat bo'lmagan, non bilan shakar, choy bo'lgan. Bir kunlik non bilan o'sha choyni olib qo'yishganda, sizlar bolalar endi 5 ta farzand. Zavtirk ko'z deb qo'ygansiz butun nonni. Ya Adez onangizga aytganini xotin deb qo'yishdi-yu hammasini. Endi o'ylash kerak nima qilamiz deb. O'shandan keyin sizni tinni deb yongan-a? Necha yoshdingiz unda? 12 yosh. 12 yoshdingiz-a? Nima qilib birinchi pul ishlagansiz? Biz men shu to'ylarga sandiq, katta sandiq, sandiqcha. Sarpagami? Sarpagada, biz nima deymiz, o'shani birinchi yasaganman. Bozorga olib chiqib sotgan birinchisini. Keyin o'shandan ustalik qilib. O'shanda qotib pul ishlashni boshlagansiz, deymiz. O'shanda, endi tirikchilikni yurg'izardik biz. Birinchi tirikchiligingiz-a? Hayot boshqacha edi, ishlamasa bo'lmas edi. Hozirgi ballar sal boshqacharoq. Ish haqida hozir gaplashamiz, shu onani tugatmoqchiman-da, oddiy oiladansizlar, oddiy yashagansizlar. Siz mana eng katta aka bo'lib turib, katta narsalarga erishdingiz-da shu oxirgi payt. Onangiz ko'rdilarmi shu ro'yxatini, yaxshi uyda yashab, davlatlarni ko'rib, Toshkentga kelib turardilar? Da. Toshkentga kelib turib, nima qilib, aytyapman, postoyanni. Shu COVID bo'ldi-yu, kamgina nima bo'lib qoldi, ata. Ham bilan yashaydi. Bo'ldi, mayli. Tepaga chiqaylik. Tepaga. Opa, 3-chi etaj. 3-chi etaj. Bo'ldi, mana ko'proq sportivniroqmi? Da, i sportivniy i mehmonlarimiz kelsalar, bu yerda. A, bu mehmonlarga xona. Da. Mehmonxona o'zining sanuzeli bor. Hammasi akkuratniy, sterilni mashinkalari ham bor, jakuzilar ham qo'yibsiz mehmonlarga. Da, mehmonlarga yo'q-da. Bu 8 yil oldin remont qilgansiz deb buni. Ha. Haligacha akkuratniy bo'lib turibdi. Xo'p, yana nima? Bitta yon spalni mehmonlar uchun. Ikkita spalnimi? Da, 4 ta spalni bor. O'zi haydovchingiz bilan gaplashganda eshitdim, juda ham ko'p do'stlaringiz bor ekan. Rossiyada ham, O'zbekistonda ham, Qozog'istonda ham ko'p kelib turishar ekan shu yerga. Kutib olasiz-a? Kutib olamiz, da. Aylanib shu yerda Xo'jandayna. Qoladi. Zo'r-zo'r ikkala mehmonlarni qarachi xafa qilmaymiz, hammasiga jakuzi qilib beramiz. Sog' bo'ling. Там две детские. Ikkita. Siz o'zingiz endi Nomjon aka 58 yosh, siz ko'rinishingiz yoshroq. Nima, sport bilan shug'ullanib turasizmi? Obязательно. Без sport bo'lmaydi. Do'stlar, sog'lig'iga qarab yurish uchun yaxshi sport jihozlari kerak. Shuning uchun men Toshkentdagi Techno Gym showroomiga mehmonga keldim. Techno Gym kompaniyasi dunyoda nomer 1 sport jihozlarini ishlab chiqaradigan kompaniyasi hisoblanadi va tegi italiyalik va Toshkentda ofitsialli mana showroomi, ofisi va kompaniyasi bor. Do'stlar, mana daroshkaga ahamiyat beringlar. Techno Gym eng qimmat daroshkalardan biri, umuman dunyoda eng qimmat daroshkalardan biri. Narxi 24 ming yevro turadi. Bu trenajyorni daroshkada Cristiano Ronaldo, Habib Nurmagomedov, Conor McGregor la trenirovka qilishadi. Buni juda ham ko'p funksiyalari bor. Xolisiyli tepa yuradi, xolisiyli pastga funksiya parashyuti va hokazo va materiallari o'sha kosmosda ishlatilgan materiallardan qilingan. Do'stlar, mana bu BioStrength lineykasi Techno Gym'dan juda ham aqlli, ya'ni iskustvenniy intellekt bilan trenajyorlar, bu yerda hech qanaqa toshlar yo'q, ko'rayotganingizdek kompyuteri nastroyka qilasizlar, o'zi sizlarga kerakli veslarni berib, umuman o'yin sifatida anaqa trenirovka qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, Techno Gym showroomidagi hamma oborudovaniya nalichida bor va eng qizig'i faqatgina Toshkentda showroom emas, balki Dushanbe shahrida ham showroomligi mavjud. Doron aka, Techno Gym mahsulotlari qaysi obyektlarda o'rnatilgan? Juda ko'p obyektlar. Gostinitsalardan Hilton, Intercontinental, Wyndham gostinitsalarida bor. Fitness klublardan BeFit One, UFC Gym, Chekhov filiallarida
Jiloy kompleks degan biz proyektda qilganmiz. Do'stlar, shunaqa gap, Texnogy mahsulotlari eslatib o'taman, dunyoda nomer 1 sport inventar bo'yicha kompaniya hisoblanadi. Haqiqatan ham sifati juda ham yuqori, narxi o'rtadan balandroq, lekin shunga yarasha sifati juda ham dahshat va dunyoning eng zo'r joylarida shu oborudovaniya qo'yiladi. Shu yerda sayti bilan nomerni ko'rsataman, telefonga murojaat qilinglar, biz esa intervyuni davom ettiramiz. Ketdi. Ha, sport bo'ladi. Bolalarga, bolalarga. Bolalar. Bizda akokalar shetda bo'lgani uchun bolalar juda ko'p. Kelib o'ynaydilar, nima qiladilar? Bitta ham shu nima? O'tam detski. Detski, da. Da. Bolalar shunda nechta bo'yapti? 7 ta. 7 ta. Eng kattasi necha yosh? 86-yil. 86-yil. 14, 20, 39 yoshmi bechta. A, eng kichkinasi? Eng kichkinasi 8 yosh. 8 yosh ara, shunaqa katta farq. Qo'yil, qo'yil. Bolalaringiz nima bilan shug'ullanadi? Sizni biznesingizda ishlashadimi yo odelniymi? Yo, bizni biznesimizda ishxona ko'p, o'sha nima, hammalari, hammalari ishlaydi. Qaraman, akalaringiz, qarindoshlaringiz sizni qo'llaydi, nima hamma? Da, da. Hammasi, hammalari bitta ishxona boshlab bo'lib, nima bo'lib ishladi. Nomonjon aka o'zbek tilida gapirishga harakat qilayotganlar uchun odelni like bosib qo'llab-quvvatlaringlar. Har holda Tojikistonda Xo'jand shahrida tug'ilganlar va shunchalik o'zbek tilini bilar ekanlar, birinchi marta intervyu berishlari, o'shaning uchun nima ham men o'zi rus institutda o'qigan. Ruscha maktab. O'shanga da, o'shanga o'zbekcha siz rus tilida ko'proq gapirasiz-da o'zi. Rus tilida osonroq. Ya'ni o'zbek tilingizdan zo'r tushunishadi bizanikida. Poddershka ham qo'yishadi kommentariyada. Xudo xolasa inshaalloh. Ketdim pastga. Shunga kechiring, da. Yangi uy qurish niyati bormi endi Xo'jandda? Yo'q, Toshkentda xudo xolasa qurmoqchiman. Bitta uchastka ham olib qo'ygan. O'zingizniki? Da, o'zimniki. Hozir Toshkent City'de yashaysiz. Ha, hozir Toshkent City'de. O tam kvadratura bu hovlidan kam emas. Yo'q, betdan kamroq, no. Ozgina kamroq. Ozgina kamroq. No, yana hovli qurmoqchisiz, albatta. Ha, hovli qurmoqchi. Chunki o'zi shu ayollarimizga shu domda nima bo'lsa, agar hovli istaydilar. Hovli bo'lsa, nima, o'shanga ikkalasini nima qilmoqchi, chunki mehmonlar ham ko'p. Sal kattaroq bo'lsa agar yaxshi. Bo'ladi deb o'ylayman, o'shanga bitta. Qachon Toshkentga planlar qotdi? Da, da, inshaalloh. Men Nomonjon aka bilan birinchi marta ko'rishganimda qalay Toshkentni sam oxirgi 5 yil zo'r deyaptilar. Biroq biznes qo'limizni, planlarimiz ham qotdi deyaptilar. Qarochi, bularni ko'rib o'zim ham quvonib ketdim, shu mana shunaqa imkoniyatlar paydo bo'ldi, faqat bizanikilar emas, boshqa davlatlardan ham kelib bizda biznes qilishyapti deb. Hovliga ketamiz, xudo xolasa. Bo'ldi, hovlini ko'ramiz aylanib. Da, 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 da. Inshaalloh. Toshkentda nima mahalladan yer oldingiz endi? MVD ning orqasidan. Oo, sentr, Yakkasaroy. Ha. Necha sotuv? Hatto xudo xolasa 10 sotuv bo'ladi. Hozir 5700. Inshaalloh. Niyat. 10 sotuv yer oldingiz? Da. Nomonjoniga Toshkent sizda yashaydilar. Xudo xolasa Tojikistondan keyin Toshkentga borib, o'tda ham uylarda aylanamiz, mashinalarni ko'ramiz va shu eksklyuziv bomba kontent bo'ladi. Xo'y ham zo'r bo'ldi-da Xo'jandda. Juda yaxshi. O'zi Tojikistonga bizani o'zbeklar aylanishga kelaman desa, qaysi payt kelish kerak bo'ldi? Qaysi payt ana bahorning sezoni? Bu yerda shu Toshkent bilan havosi bir xil. Da? Ha, bir xil. O'shanga qaysi sezon bo'lmasa, bu yerda ham yaxshi, Toshkentda ham yaxshi, hammasi deb o'ylayman, yaxshi. Lekin tog'lari dahshat. Tog'lari dahshat, da. Qishda umeringda buncha sovuq emas Toshkentda. Yozda issiqroq bo'lsa. Yozdachi issiq bo'ldi-da, yo'q. Beton, beton bo'lsa. Havo bormi? Ha, da, havo bor. Chunki dairamiz bor. Deniz bor. Tog'. Tog' bor, o'shanga. Basen, basenlarni, qarochi, siz yaxshi ko'rar ekansiz o'zi. Da, juda yaxshi ko'raman men basenni. Qolgani yomg'ir yog'ib, sal nima bo'pti suv. Hatto unaqa mehr basenligi Toshkentda ham ana qurilgan. Chunki bizda 9 oy issiq havo. Bu shunaqa havoda yashaymiz, o'shanga ham balalar uchun, o'zimiz uchun. Basenni ish ko'pda, filtr qara, filtr qarash kerak va sal ximiyasiga qara. Ximiyasiga yo'q edik, o'shanga sal qaramagan. Bitta hozir
tozalayapti. Nomonjonniki bu yerda to'mani 5 yildan beri yashamaydilar. Shu loyihamizni olish uchun keldilar, biz ham mana keldik. Ya palma ham bor ekan-a? Palma juda katta bo'lib ketibdi. Joyini topgan o'shanga nima? Necha yildan buni qolib ketdi? Buni u bilmayman, bir 5 yildan shunaqa bo'lgan. Lekin uyi ko'rinishi o'sha 8 yil oldingi, taqo yevropeskiy stil bo'pti, akkuratni unaqa boqmasiz. Skromni, fayzli uy bo'pti. Rahmat, rahmat. Gap yo'q. Bu yerda letni yo'q. Da, lekin kuxna hamma joy ochiladi. Aha. Cho'milganda bolalar ovqatlanadi. Ne bu ograждение qilib qo'ygansiz basseynni? Bu именно yosh bolalarga tushib ketmasin deb. Tushib ketmasin deb, da, ehtiyotchi deb shunga nima. Bu eshikni quflab qo'yamiz. Katta bolalar usidan sakrab o'tadilar, ammo yosh bolalarga shu. Ehtiyotchilik. Letnikka ham oynali qilib yopib qo'yibsiz-a? Qishga ham, yozga ham o'tirish uchun. Shu qor yoqqanda juda chiroyli bo'ladi. Chiroyli bo'ladi, da. Lekin issiq choy ichib o'tirasiz. Kelinglar. A, bu yerda mana grill ham bor ekan-a? Ha, barbekyu bor. Barbekyu, grill. Nima bor? Televizor bor. Zo'r, zo'r, juda ham fayzli zo'r. 5 yil oldin bu fikr Toshkentga ko'chish fikri keldi deyapsiz. Borish. Da. Menga yetib berganingizda endi lichni gaplashganimizda aytganingiz, birinchi yil kelganmanda endi ko'pir gapirishni boshlagan. Toshkent zo'r bo'ldi, O'zbekiston zo'r bo'ldi, rivojlanyapti, ochildi degan. Nima ishonmadim deysiz oldin. Birinchi bo'lib borib, 1 yil yashadim deyapsiz o'shda. 1 yil qaradingiz-da. 1 yil yashadim, ko'rdim. Birinchi bo'lib nima qildingiz mana Toshkentga keldingiz, Perum. Perum deyman, nima bo'ldi? Arendaga uy oldi. Oldin arendaga sotib olmadingiz. Yo, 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 yo. Hali buncha ishonish u nima? Ko'rish kerak edi. Gap bilan ish to'g'ri keladimi? Qanaqa sharoit qanaqa? Biznesga qanaqa? O'shanga 1 yil. Faqat izuchini ketganman. 1 yil nimalar qildingiz? 1 yil yashadik. Balalarni maktabga berdik, arenda oldik. Shu odamlarni gaplashdingiz. Gaplashdik, aynaldik. Qurilishlarni ko'rdim. Qanaqa nechta qurilish kompaniyasi bor, qanaqa quradilar. Nima qilish kerakki ulardan qolmaslik uchun, yaxshiroq uchun, yaxshiroq qilish uchun. Shu 1 yil vaqt shu o'rganish, izuchini o'shanga ketdi. Cho 1 yildan keyin bo'ldi, realni deysizmi? Bo'ldi, realni. Stoyd dedi. Ishlash kerak. Ha. Shunaqa yaxshi joy. Xudo ko'z tegmasin. Birinchi qurilishga ana Skyline boshladingiz-a? Skyline Towers'dan boshladik. U общий инвестициясы necha pul bo'lgan Skyline? Общий инвестиция, hatto инвестиция qurilishda shu startup kapital bo'lsa, agar yog'i sotilishdan o'sha qurilib keta oladi, o'shanga buncha ko'p biz nima qilganmiz, chunki sherikchilik bor edi. Hatto yer sherikchilik, yer sherikchiligi, siz qurilish o'zingiz olgansiz, qurilish, sotuv hammasini olgan. Juda yaxshi inson. Nechta investitsiya bo'lgan endi boshda? Da buncha ko'p masatda nima? Investitsiya bo'lgan chunki bitta. Buncha ko'p emas, qancha o'tirgan? 3 million dollar, 4 million dollar. И undan keyin Skyline'dan keyin Imperial Towers qurishni boshladingiz hozir. Premium obyekt hozir Alayski bozorida. Alayski bozorining orqasida. Yerlaringiz zo'r. Alayski center. Skyline yoki so'raymi? Center u ham. U bu svyaz kerakmi unaqa yerlarni olishga? U bu tepadanmi? Yo'q, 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 yo'q. Hech qanday svyaz kerak emas. Просто yeri bor odam, sherik bo'ldik. Sherik bo'ldik, da, sherik bo'lib ishlayapmiz. Qo'y. Men o'zim premium qurishni yaxshi ko'raman. Quruvchi bo'lgan uchun. Tojikistonda ham premium qurasiz? Tojikistonda biznes. Tojikistonda bet sal premium hali nima? O'shanga biznes quramiz. Biznes quramiz, chunki premium bo'lsa qimmatroq bo'ladi. Eng qiziq savol, Tojikistonda kvadrat metri taxminan necha pul? Toshkentda hozir necha pul? Farqi kvadrat metriga. Ancha farqi bor. Qancha? Bu yerda biz mana Xo'jand City'ga boramiz, hozir kvadrat necha pul bo'ladi? 700-800 dollar kvadrat. Da, da. Bu biznes loyiha. Bu biznes loyiha, da. A Toshkentda? Toshkentda 1300-1400. Skyline hozir necha pul? Skyline hozir bitkani uy kam qolgan, o'shanga 2000. 2000 dollar bir kvadrat, a? Bir kvadrat. Imperialchi? Odamlar, olgan odamlar. Imperial 1.5 ming, 1600. 1.5 ming, 1600, a? Qurilyapti o'shanga. Qurilyapti, da, o'shanga.
Bol. Unda borib sekin biznesdan boshlaymizmi? Xo'jand aylanib. Xo'jand City'ga boramiz. Xo'jand City'ga boramiz. Ketdi. Do'stlar, biz Nomonjon aka bilan kiyinib chiqdik. Qilich bo'lib g'orib yana bu Nomonjon aka bilaniyer bo'lib chiqdilar. Hozir Xo'jand City'ga qurilishga birinchi eng yaqiniga ketdi unda. Ketdi do'stlar. Nomonjon aka qayerga keldi biz hozir mana Xo'jand City quryapsiz bu yerda. Aha. Bu biznes klass loyiha. Nechta xonadon bo'ldi? Bitta 600 ta xonadon. 600 tadan oshiq xonadon. Nechta etaj? 13 etaj. 13 to'rgan bor. Oho. Penthouse bormi? Penthouse bor. O'zbekistonda faqat hammasi Toshkentda ham City bo'ldi, desak Tojikistonda ham City bo'lgan ekan. Xo'jand City. Men Toshkent City'ni ko'rib havas qilgan edim. Bitta City quraman deb. Keyin shu yerda qurilishni boshladingiz? Da, shu yerda boshladik. Nechta gektar joy? Oldlari bilan 1-2 gektar. 1-2 gektar joyi 600 ta xonadon. Da, da. Nima bo'ladi? Bu yerda maliya bo'ladimi, aylanadigan? Aylanadigan, da, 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 dvori bor. Parkovkasi bor bu yerda. Bu Xo'jandda eng katta qurilishlardan biri hamsi bo'ladimi? Da, shunaqa. Hozirgi katta hali ikkinchisini quryapmiz, ko'rsataman, u ham katta. Hozir bu bu komersiya zona, birinchi etaj. Bu yerda magazinlar bo'ladi. Magazinlar bo'ladi, da. Brend magazinlar bo'ladi. Menga eng qiziq savolda ko'plar ichida quruvchilar nima deb pul ishlaydi? Komersiya pomeshcheniyani yani o'ziga qoldirib, arendaga topshirishadi. Shunaqa, shunaqa, shunaqa. O'ziga qoldirasizmi komersiya pomeshcheniyani? 5000 kvadrat bor bu yerda, o'zimizga qoldirmoqchi-da. 5000 kvadratni arendaga berib olasiz. Da, da. Necha pul sarmoya kiritildi endi bu loyihaga? Endi bizda men buni 6 yildan beri qurilish qilaman. I rasrochka degan narsa bor. O'sha rasrochka beramiz muddatli to'lovga. Har kun pul keladi. O'sha pulni betga tikamiz. Har kun tikaveramiz. Endi boshida qanaqa institut bo'lgan? Da. Boshida men aytayapman-ku, biz har yil bu boshida emas. Biz har bir qurilishni qurilishimizga pul kelaveradi, o'sha ketaveradi shunaqa. O'tdan olib bu yerga solasiz, o'tdan bor. Da, da. Bu qancha pul ketdi u mana mashina qurilishigacha? Ancha tiqqan. Ancha tiqqan. Bo'pti do'stlar, mayli, qiynab o'tiringiz. Inshaalloh. Qachon tugaydi bu loyiha endi? Xudo xolasa yilning oxirigacha tugashi kerak bu. Ha, da, da, da. Nech foiz sotildi? Da, o'zi 70% sotilgan bu. Sotilib ketdi o'zi. Da, sotilib ketgan. Biz bu yerda mana liftlar bo'ladi. Ha, liftlar o'zi уже nima? Tayyor. Montaj bo'lgan. Xo'jandda o'zi yer qimillab turadimi? Xo'jandda ham mana bu zona 9 ballik zona. 9 ballik. Da, 9 ballik zona. Xudo xolasa inshaalloh unaqa yer qimillamasin. Lekin biz shu dogor kontraktlarimizda 50 yil garantiya beramiz na konstruktsion uchastkaga. Yiqilmaydi deb, ha? Yiqilmaydi deb. Eng yaxshi konstruktorlar ishlaydi. Hozir nechinchi etajga chiqamiz? Hozir 3-chiga. Bitta showroomlar bor. Ha, bu mana showroomlarmi? Tayyor xonadonlar. Bu endi biznes klassmi? Bet biznes klass. Bet, к сожалению, sal qorong'i bo'pti-da. Mana shunaqa vid boshlanadimi 3-chi etajda? Vid boshlanadi 3-da. Ha, mana oyna ochildi. Ana. O. Vau. Butun Xo'jandga vid mana bitta Sirdaryo. Sirdaryo, da. Da, da, da. Bu aleya parko aleya. Zaks. Zaks. Zaks mana bitta. Bu shahar sentrlaridan biri. Da. Bunaqa joydan yer olish qiyin emasmi? Tanish bilish kerakmi, nima kerak? Yo, tanish bilish emas. Quruvchilarga bizda qaror bilan hokimiyat yer chiqaradi. Tender, ha? Yo, tender yo'q.
Tender yo'q. Qaror bilan chiqarilgan. Qaror bilan chiqariladi. Nechta qurilish qurgansiz shunday qilib Xo'jandda? Sanaganim ham yo'q, juda ko'p. Taxminan nechta bino? Endi kompleks qurgan biz. Keyin bino ham qurgan. 10 tadan ko'pmi? Yo'q, 20 tadan ko'p. 20 tadan ko'p, mana shunaqa zdaniyalar. Da, da, da. Oddiy qilib aytganda, Xo'jandli Murod Nazarov sizda. Do'stlar, gap yo'q, like bosib kommentariyada qo'llab-quvvatlaringiz, sababi mana shunaqa biznesmenlar shaharni rivojlanishiga katta o'zini sarmoyasini kiritadi. Hozir nima terrasaga chiqamizmi? Butun shaharga terrasaga chiqaylik. Sal qorong'i bo'lsa ham vichroyli bo'ladi. Vichroyli bo'ladi, yonadi chiroqlar. Ketdi tepaga. Nechinchi etaj? Da, da, da. Nechinchi etaj? 13. 13. Qiynalmaysizmi? Yo'q, 58 yoshli eslataman. Davay 12-ga chiqamiz do'stlar terrasaga. Do'stlar, biz O'zbekistonda eng katta quyosh panel sotadigan kompaniyalarning birlariga, ofislariga mehmonga keldik. Bu kompaniyaning rahbarlari Elmurod aka. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Get Green Energy kompaniyasi 12 viloyatda ofislari bor. 400 dan ortiq xodim ishlaydi va Elmurod aka, bu yilda o'zida qancha quyosh paneli sotib ustanovka qildingizlar? Ustanovka bo'yicha bizning Sanhaytek kompaniyamiz shug'ullanadi va bugungi kungacha 5000 ga yaqin obyektlarda umumiy quvvati 50 megavattdan ortiq quyosh stansiyalarini ustanovka qildik. Do'stlar, agar sizga quyosh panellari kerak bo'lsa, shu yerda Get Green Energy nomerlarini ko'rsatib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi va undan tashqari 12 ta viloyat bo'yicha servis xizmatlari bor. Agar bu narsalar buzilib qolsa, bemalol tuzatib ham berishadi sizlarga. Elmurod aka, ishlaringizga omad tilab qolaman. Rahmat. Do'stlar, men xarsilab qoldim, lekin Nomonjon aka nariman sport deganlar. 12-chi tajda bizni Tojikiston Xo'jand vitki bitta baho beringlar. Dahshat. Bu penthouse bo'ladi endi. Da, bu penthouse'lar atlar, betta ham. Nechta penthouse bor? Mansardani. 8 ta penthouse bor. Ha, shu bo'ldi. Bittasi sizniki bo'ladi. Tepasi. Nima tepa etajlarni ko'rasiz? Toshkentda ham ham tepa etajni o'zingiz yopib qoldingiz-a? Qo'rqmaysizmi yer qimillashdan? O'zimiz qurgan edi. Uveringiz-siz? Uvering, da, da, da. Xudo saqlasin. No, uveren. Bu eng baland zdaniyalardan biri bo'ldimi shunda? Hozirga betta shu shunaqa. Hoy. David, bizlar chiroyli. Qattiyan zdaniyalaringiz bor, unda qo'l bilan ko'rsatsang. Mana shu mikrorayon. Biz eng yaxshi mikrorayon. Bet zo'r. Bu center. No, ko'p odam yashaydigan mikrorayon 19. O'sha yerda ko'p qurilishimiz bor. O'tdi. O'tdi, da, da, da. Mana bu dom biz qurgan. Bu birinchi. Qaysi dom? Ikkinchilari. Mana bu yonayotgani gostinisi, bu yerdagisi. Gostinisi. Yo'q, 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 bu gostinisi. Orqasida, yo'q, orqasida. Quryapsizmi shuni? Bu ham katta-yu qurilishi. Da, bu ham katta. Yo'q, qurib bo'lgani, qurib bo'lgani. Mana bu. Ha, qurib bo'lgani. Buni siz qurgansiz. Da, da. U necha etaj? U 11 etaj. Nechta xonadon? Xonadoni hozir esimda yo'q, deta qarib 100 tagacha bo'lsa kerak. Sotilganmi hammasi? U sotilgan, u ancha bo'ldi, da, da. Qachon topshirgansiz? Uni ancha bo'ldi, Toshkentga topshirganimizga 6 yil bo'lyapti. Mana bunaq savolda shu vid bilan. 1 million dollar. Necha yoshda ishlagansiz? Deta 24. 24 yoshda 1 million dollar ishlaganmiz Tojikistonda Xo'jandda. Nima qilgan su pullar? Biznesga tikkan, zavod qilgan, fabrika qilgan. Mashina boshini olmaganmiz? Yo'q, mashina, ham mashina olardik, mashina. Biznesmenga buncha mashina nima emas, bitta mashina olsak bir. Biz 5 yil, 6 yil haydaymiz yangi bo'lib. Dar shu pulni tikkan. Dar shu pulni tikkan. Nima his qilgansiz 1 millionda ishlaganda? Siyot. Endi pul bo'lsa, odam o'zini baxtli his qiladi. Ko'p yordam qila oladi. Qarindoshlarga, qo'shnilarga, kerakli odamlarga. Biznesga tiqa olamiz, tamam. Biznesmen postoyanno rivojlanishni o'ylaydi. Pul baxt olib keladimi? Pul baxt olib keladimi? Pul в каком-то смысле, да, конечно. Bepul baxtli, baxtli bo'lish nima qanaqaligini bilmayman. Nafaqat baxt. Yordam ham, boshqa-boshqa ishlar ham hammasini pul bo'lsa qilib bo'ladi. Oyiga o'zingizga necha pul sarflaysiz? O'zingizga, rasxodlaringizga, shaxsiy. O'zimga
Toshkent salqin machar. Toshkentda shu yerda 20 yilgacha. Bitta o'zingizga. Bitta o'zimga, oilamga. Ha, oila bilan birga. Oila. Uy. Uyda ko'p pul ishlatasiz mana bir xilla kiyim ishlash ko'radi, bir xilla mashinani yash ko'radi. Nima sizning hobbingizmi? Mani hobbim oilamga. Oilaga rasxod qilish. Ayolimga narsa berish. O'zingizga emas. O'zimga, endi erkak kishi o'ziga olsa kamroq oladi. Lekin aynalish. Pijakingiz qatimi ekan, bilinglar. Shu. Gap yo'q. Qanaqa bo'lib bering endi rayonlarga, qanaqa bo'linga? Bu chap taraf. Uni so'ng taraf dayroni shunaqa hisoblanadi bu. Qatta eng qimmat nedvijka. Eng qimmat nedvijka bu sentr hisoblanadi. O'ng tarafi? Da, da, sentr hisoblanadi. Dayroni o'ng tarafi ham nima? Mana bu rayon qimmat rayon. Qimmat, qimmat rayonda. Lekin ko'rishim bo'yicha hozirda siz birinchi boshlagan bo'lsangiz, xo'jandi qurishdan odamlar ham qurishni boshladi, o'zi. Rivojlanmoqda bu. Rivojlanmoqda. Pul tikilyapti. Ko'p. O'zbek kompaniyalarini ko'ryapman bu. O'zi O'zbekistondan ko'p kelgan. Ishlayaptilar bizni o'zimiz. O'zbekistonliklar ham biznes qilishga berishyaptimi bu? Da, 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 da. Конечно, да, да. Отношения ancha yaxshi bo'lgan. Отношения juda yaxshi bo'lgan. Ancha emas. Я сказал это благодаря нашим двум многоуважаемым президентам. Отношения очень хорошие. Это не только одамлар, балки шу кочада юрсез ГАИ, таможня, пограничники, хамма жойда отношения жуда яхши. Бошкача, жуда яхши. Одам жуда хурсан болады. Олдан канака болган? Олдан сал оғырағады. Біз 27 yil man o'tmagan depsin man. Toshkentga kelmasdingiz, o'shani aytaman. 27 yil o'zbek tilini bilib turib, o'zbek bo'lib turib kelmagansiz. Onam Qo'qonlik bo'lgani uchun tog'am Qo'qonda, hamma qarindoshlar onamning taraflari Qo'qonda. Bormagan, bormasizlik, chunki boshida borganimizda kamgina azob bergan, nima qilgan o'shanga. Mashin bilan o'tib bo'lmas edi. O'sha boya aytdingiz-ku, proverka qilib, turistlarni ishlatishdi. Shunaqa, shunaqa yechib, nima qilib, telefonni 2 soat granitsda o'tirardik. O'shanga o'tmas edi. Xabar bo'lib kelmasdi. Da, da, o'tmas edi. Hozir Xudoga shukr. Xudoga shukr, bu narsalar yo'q, umuman yo'q. Shu klub turadilar. Odam hayron bo'ladi. Odam zavqi keladi. Shunaqa. 5 yoshga ham zavqi keladi. Когда поддержка qilishsa, qiynashmasa просто. Odam biznesmen, biznesmenda shu biron kim tegmasa, maza qilib ishlasa, o'sha undan zo'r. Undan zo'r yo'q. Ha, shunaqa situatsiyami o'tdi? Hatto bundan ham zo'r. Ne? Ha, xudo tek do'st. E, Nomonjon ekan oldiga ketsiz, ishlaringiz qalaysiz, vobshe zo'r deydi. Toshkentda vobshe dahshat hozir. Maza qo'yma, men buni quryapman, buni quryapman. Men buni qurmoqchiman, men bunaqa planlarim bor yana. Ana yoshlikda gapirayotganingizda ko'zingiz yonyapti-da, katta ko'zsiz. Kelib qo'yasiz. Xudo xolasa, shunaqa. Mashinaga, dalish haqqa boramiz. Boramiz. Qayerga boramiz sen? Ofisga boramiz. Ofisingiz bormi? Da. O'zingiz o'tiradigan. O'zim o'tiradigan, men kam o'tiraman, lekin ofisga qo'yaman, balar nima, ishlaydilar, da. Ikkita ofisimiz bor bu yerda. Bittasini ko'raylik. Ketdi aylanib. Qolganini yetib ketdi. Chacha rahmat. Salomat bo'ling. Chacha meli. Kelsinlar. Chacha meli. Sizga omad ishlaringizga. Rahmat, rahmat. Chacha meli. Nomonjonniki qatgan yo'l olamiz. Xudo xolasa. Sal qorong'i bo'lib qoldi. Shunda bir ofisni ko'ramiz. Aha. Bazar qutib o'tirgan bo'lsalar kerak. Aha. Aha. Keyin inshaalloh. Shu bo'ladi. Bol. Ketdi unda ofisga. Ofis. Siz o'tiradigan ofis, ha? Ha, o'tiradigan. Ha, bu yerda ikkita ofisim bor. Bittasi shu 16 yil bo'lyapti. Birinchi shu boshlaganda o'zimizga ofis qilganmiz. O'sha yerda o'tiramiz. Kechki Tojikistondan ko'ramiz. Tojikistondan ko'ramiz. Xo'jand. Xo'jand. Xo'jand.
Jongijong, вот по дороге в офис. Еще один комплекс наш. Курсат кетейди у вас, да, яны битте объект кезде. Да, да, да. Здесь ребята курып откан экен. Зөе мына кыз кромиш чыгып урып. Дима, балар күтүп отурдулар. Ошанга бир ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Galaxy Residence. Sizning kompaniyangizning nomi Elite Soqmon. Elite Soqmon, da. Da. Nima degani, Elite Soqmon bu elite qurilish. Da, elite qurilish, da. Faqat elitni qurilish qilasizmi? Elitni qurilish, da, ushanga nima. Bu mana proyektingiz, mana shu qurilayotgan. Da, qurilayotgan proyekt. Hozir qurilish jarayoni ketyapti. Qachon boshladingiz bu qurilish? 2 oy bo'ldi. Yaqindami? Da, yaqinda boshladik. Hozir minus 2 ketyapti. Nechta etaj bo'ladi? Nechta kvartira? Qancha etaj? Нет, сколько? 13 этажей, да. 360, да. Не считаю, да. Сколько квартир тут? В обоих блоках больше 300. Квадратный метр почем? Квадратный метр стоит $900. $900. $900. Это в рассрочку. Если наличку, это... Наличку еще у нас есть дополнительные. Дополнительные скидки есть, да. Сразу платить. Но очень хороший проект. Он скромный, я не знаю. Да, да. Я не знаю, да, на гайода бьет. Я пью. Чувство квартира, ли? Резиденция. Резиденция, да. $900, бу премиум нарма? Ходжанта? Премиум. Квадрат учем, да? Да. Да, это премиум. А бюджетный не сплюн, да? Арзон. Бюджет $450. $450. А мне пока премиум курас. Я хочу курам, а это мы курам. Чароли еще. Да, чароли еще, чароли. Бино хорошее. Шенка, да. А мне кетту мен дорсти? Кетти, кетти. Корпус мы? Все? Да? А? Сесса. Сесса. Общий. Общий. А еще проект, да? Да, еще проект. Да, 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 да. Да. Вот, мана кочеге қарап тұрыпты. Да. Вот там пентхаусы. Пентхаусылар бол. Битасыз ке? Екетаж. Йоқ, бетте йоқ. Вот не йоқ. Хамма жерде. Шунча пентхаус, нама қылады ғой. Да, да. А, рахмат. А мен бұны ма? Аманжонники? Бұл это у нас стелой мы называем, это корона. Ну, достопримечательность города нашего. Ходжанта. Ходжанта, да, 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 шунаха. Дома. Хой, хой. Кеттун, да? Кеттик, да. Достлар, фақат Тошкент емес, Ходжанта құрылып өткен екен. Кетту. Думанжонике қатқа келдік? Офиске келдік. Немеге айнан бұтты офис? Шу домларны біз, шу проекті біз 16 ел ilgari oldin oldin boshqa qurganmiz da bu domlarni hammasini biz qurganmiz bu ham bizniki bu ham bizniki bet katta bir gektardan katta orqasi 9ta dom bor bu yerda shu yerda o'zi hozir yo'lda ketayotganimizda aytdingiz har oy 5 etajli uy topshirardi bo'lsa da da 2 oyda 2 oyda 2 oyda 5 etajli uy topshirardi da da И вот это газ йога? Газ йога, да. Фагат электричество, да, хама йога? Хама йога, электричество. Электроприталя, одам ли урген буген? Да, да. И газ бор, газ, жижина газ бор. А ток бля мама йога? Ток бля мама йога. Вообще, хшхатте? Да. Біз шетте утрамыз. Бу элит сохмонны асоси? Элит сохмон, асоси. Да. Салам айкум. Вот. Ал, шо, адрес? Салам айкум. Салам айкум. Салам Сон, я же хочу сейчас. Или софтмо, бит, бяда. Головной офис, да? Головной офис, да. Это бухгалтерия. Аккуратный, дорог пойпсис. Бусы захонез мы? Йо, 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 бухгалтерия. Президент Расмин Дурдурдур. Да, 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 президент Расмин Дурдурдур. Здесь инженерный состав. Наш директор по строительству. Bu neçe yıl oldun kurulduğun bu ofis? Bu şu 16 yıl oldu. Bir prodajı bulsa eğer... Çok kemikli parçalı. Keseler bitti. Kamerali. Da. Hamas, hanaka eşiyle koyduğun işe. Da, hayal görüşü de. Zor, akurat. Neçe yıl oldun kurulduğun da o zaman? 16 yıl.
16 yıl bugün bu joyga. Hammasi da 16 yildan beri ofis chetda. Ofis chetda. Topshirgan domimiz problemi bo'lgan yo'q 16 yildan beri. Ofis ham chetda. Ya'ni yer qimirlashdi, ishlama tushib ketmadi. Da, o'shanga chetda. Odamlar yashash joyi yo'qadi. Men tushunishim bo'yicha bu yerda Elit Soxmonchisi, bu brendda ham bo'lish bo'yicha. Da, brend, da. To'g'ri, Elit Soxmonni olish kerak, narx oshadi. Da, da, da. Biz deta 60% klientlarimiz eski klientlar. Oganlar, tan oladilar bizdan. Keyin mamlaqa narsani siz bilan gaplashdik. Siz aytyapsiz, Tojikiston oldin qurilishi boshlagan. Toshkent mana 5 yil qurilishi boshladi, deyapsiz. Rivojlangapti. Abot undan oldin qurilishi boshlaganmi? Ko'ryapman, juda ham ko'p qurilishdi. Keragidan ko'p menimcha. Уже переизбыток. Да, уже переизбыток здесь. Намаги дальше курвасы, да, мана, Galaxy Residence-таны. Өзимиздин клиентибиз бар куряпбыз. Бар болушат, да. Бар болушат, да. Хорошо. Это наш бизнес, который мы. Хорошо, допустим, Хужанд Сити-де квадратметр 900, Galaxy-дан 900. Шунака, да. $900 100 квадратметр сатып алсам, 1-2 жылдан кийин неч пул турады? 1-2 жылдан кийин, это 1100. Unaqa Toshkentdagi o'smaydi. $900 sal nima? Biz yo'q, Toshkentdagi o'smaydi. U deta esa mi 3 года рассрочки даем. Shunaqa narx, agar naqd bo'lsa, agar arzonroq. Qancha? 600-650. A, ya normal deb berasiz. Normal, da, da. A когда оно будет уже за оплату, за сразу оплату 900. Вот так вырастет цена. А, да? Да, да. У нас 5 лет. Ну, осады. Да, осады. По-любому, да? Да. Мысалы, что мы 5 этажей на квадрат, не чего не соткенс? Это 550, 500-550. Хоз не чего квадрат будет? 600 болса керек. 600, да? 650, да, шунақа, шунақа. Но переизбыток из-за этого рынка. Ташкендегі өсмейді ли? Йо, Ташкендегі өсмейді. Ташкенді Skyline-ны құрдыз, бойшы не чего не сотоды дейсі? 900, да. Хоз не чего? Хозыр 2000. 2000, да. 110% да, почти да, вообще. Да, нереально да, высот, да, Ташкент? Да. Бу сіз кабинетіз ма? Бу мана кабинетім. Ана болмаса. Да. Ана. Да, бу мана кабинетім. А, бұл там входты көрас. Да, да, да. Бетті. Ама он кірсі көрар кенсі ты? Чорный выход бауы, бұл та чорный выход. Йо, йо, чорный выход йо. Йо ма секретный комнаты? Секретный выход йо. Бу гамбы шуна қаса? Йо. Amor, yo, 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 amor, yo, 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 bosim, yo, qiynash. Yo, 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 yo. Xudoga shukr, unaqa yo'q. Unaqa yo'q. Prosta siz uroyingizda biznes qilish oson emas-ku? Ну, в любом случае, мы таких проблем не знаем. Ни тут, ни там, да, да, да. Слава Богу. Нечи yildan beri qurasiz уже bo'ldi? 16 yil, 17. 16. Mən birinci uylar deyə? Birinci uylar, da, da. Birinci uylar. Bu izgə qoyamız bitdi bu mansardan? Yo'q. Yo'q. Özümüz qoyaq. Hamma yerdə o bo'lmaydi ki. Kerak emas. Quruvchilar nimada asosiy pul ishlaydi? Postoyanna stroyka bo'lsa, mana bittasi tugadi, boshqasini boshlaysiz, boshqasini nimada pul ishlaysiz? Qachon o'zingizni prodasiz? O'zimizga kerakligini olamiz, shu ishda tirikchilikka kerakligini olamiz. Qolgani ketaveradi. Da? Ketaveradi, da, da. Шунақа, шунақа. Енді бұл кабинетті кім отырды сіз бұл? Маны отырамын, кесем, ұқам отырадылар, кесемар. Бұрын, да, переговор болса, переговор қыламыз, нема қыламыз. Маны, сіз қарайым, 5 жылдан бері Ташкентте сіз отырып ажылымыз. Кім бұл ішлеріңізге жауап бер отты? Бетті ұқам барлар. Радной кезе? Да, радной ұқам. Бүгін көргеніміз ма? Жоқ. А, басқасы? Шыны көргеніміз жоқ бүгін, да, да. Шыны көргеніміз жоқ. Ular javob beradilar, bo'tkanlar, da, da, bitta. Hoy, qarachi, aka-ukalarni qoldirgansiz, bo'tkan. Da, da, da. Это инженерный состав, ishchilarimiz eskidan kelyaptilar, juda yaxshi hammalari nima, o'shanga nima. Nimonjon aka, yana bizneslaringiz bor Xo'jandda. Nima bizneslaringiz bor yana? Mana biznesim juda ko'p edi. Hozir ikkita направление qolgan. Это цемент завод бор. Цемент завод. Цемент завод. Что-то Xo'jandda. Xo'jandda emas, Pitamen deymiz. O'sha Begovatda chegarasida. A, O'zbekistonmi yoki? Yo'q, Tojikiston. A, Tojikiston. Cement zavodim bor. I qurilish. Shu lekin da, da, da. Qurilishda hamma narsamiz bor. Beton chiqaradigan nima bor? Hamma narsa o'zingizniki. Hamma narsa o'zimizdagi. Kranlar bor, ekskavator nima, pol-polmi. O'zimizdagi shu nima? Gravinno-shibyonochniy zavod bor. Chetda, da, chetda. Mana hop O'zbekistonlilar ham kelib, yana proizvodstvolarini qo'yishyapti. Yordam beramiz. Mana Boburjon bilan bugun tanishdik. Nima chiqaradi u panelmi? Panellar chiqaradilar, da. Siz olasizmi, mana o'sha panelni? Xudo xolasi olamiz-da, da, da, da.
O'zbekistondan ko'p do'stlarimiz bor, kelib ishlayaptilar. Undan oldin nima bizneslaringiz bo'lgan? Ko'p bizneslaring bo'lgan do'stlar? Undan oldin piyoz zavodimiz bor edi ikkita. Piyola? Yo'q, yo'q. Ha, yo'q zavod. Ha, yo'q chiqaradigan zavodimiz bor edi. Suv bor edi, sotuv kompaniya bor edi. Sotuv kompaniya ham bo'lmadi. Sotuv MTK. Mana shunaqa MTK sotuv kompaniya bor edi. Paxta yerimiz bor edi, paxta ekardik. Shola ekardik. Pitsa fabrika bor edi. U razni napravlenna biznes. Pul olib kelardim ular. Hammasi pul olib kelardi. Nimaga uni sotib oldik hammasini? Sotib oldingizmi hammasini? Hammasini sotib oldik. Hayot juda qisqa deng. Ko'rsam hamma umrimiz shu bittasiga bir marta borib kelsak ham shu uzoq-uzoqda 100 km deb bor, 50 ga ketib qolyapti o'shanga. Eng yaxshi ko'radigan biznesni qo'ydik, qolganini nima qildik? Ki hayotda sal o'zimizga ham vaqt. Shuni menga Toshkentda aytib berdilar-da, Jahongir, juda ham ko'p bizneslarim bor, lekin qanaqadir momentda shuni tushundimki, hayot qisqa. Qisqa, da. Mazza qilib yashash kerak, oila bilan. Oila bilan. Yoshligida ko'rinmaydi, yoshligida hammasini qila olasiz, urib ishlab, nima? Yoshsan. Qancha bo'lsa bo'lsin, a, sal, nima, уже хочется наслаждаться жизнью, да? Такой момент это вот достигает такого, что хочется наслаждаться, как дети растут. Ну, семьей. Нима переломный момент бўлди, шунақа фикрга келишга, шунақа идея келишга, шунақа мисли келишга. Қанақа переломный момент? Нимадан кейин шуни тушундингиз? Ну, это, по-моему, это вот человек ещё ёш, так ёшсан. Да, когда достигает какого-то возраста, он уже на фикр бошқача бўлади. Просто ёшсан келдингизми? Да. Ана юрагингиз ёмон бўлгани йўқ, ўлиб қолишингиз ҳам қолмади, ковид, мами. Йўқ. Ya, hammas. Ambalar, yosh ballarim. Ну хочется, чтобы я видел, как они росли. Ko'rgisi kelyapti ballaringizni. Aynan. Nima qilib o'shanga? Toshkentdagi ana qurilishni ham ayolim uchun qurdim dedi. Otellarga borib dam olardi. Uni ko'rsatamiz hali. Bu xudo xolasi. Juda xursand kelganlaringga. Men ham xursandman juda ham. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Abid vaqti o'shanga. Abid vaqti keldi, do'stlar. Abid bilan o'g'limiz. Mo'njon aka tushunishim bo'yicha bu Tojikiston oshi. Tojikiston oshi. Nima farqi bor o'zbek oshi bilan? Farqi gurunchi. Gurunchda, gurunchda farqi bor. Eng sal pishirishi, ha, endi pishirishi boshqacha, sal ta'mi ham boshqacha. Biz sog'inib kelamiz. Keyin mana bu somsamiz bor. Somsa Toshkentda ham zo'r somsa. Sog'inib kelaman rosti bilan bu somsani. Spetsifikki mazasi sal boshqacharoq. Toshkentda ham juda yaxshi somsa pishiradi. Toshkentda bunaqasi yo'q. Yo'q, bunaqasi yo'q. Bunaqasi yo'q. Siz soslarni ham ko'rasiz. Da, atsinit qilasiz, bir yeb ko'rsangiz aka aytasiz. Xudo xolasa, yoqimli ishda. Boshlang. Sizdan, sizdan keyin. Boshlang. Mehmonda. Bismillahirrohmanirrohim. Şuradan biz zor. İnşallah. Anan somsa ne yiyip kuramız kadrı yiyip. Bolla hiperatörle hem çarşı yiyem otu. İstitme yiyip kuruyor ki otur şede. Yavşal. Zor somsa. Ama soğusu yiyem ama somsa yiyem. Do'stlar, yoqimli ishlar. Nima nomi bu somsani? Endi O'zbekistonlikda kelsa bo'ldi mehmonga. Somsa bu shu Lermontov ko'chasida pishiradilar uni. Shu ancha yildan buyon shu oti ham Lermontov somsasi bo'lgan. O'shanga shu xo'jandliklarga Tojikiston Lermontov somsa desangiz, hamma biladi.
Lermontov sobsiga gapirdi. Dostlar, kel, xo'janing kelib qolsanglar, obязательно yeb ko'ringlar. Yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum do'stlar. 2-chi kun syomkalarimiz boshlandi, Numonjon aka. 2-chi kun syomkalarimiz boshlandi, deyapman. Ozgina bo'lsa ham kameraga o'rgandilar. Yana Galaxy Residence'ga qaytdi. Da, qaytdik. O'sha Merabat Avenue'ga o'xshagan proyektga keldik-ku. O'sha. O'sha. Hozir mana zalivka перекрытие ketyapti. Beton qo'yishdi. Beton qo'yishdi. Da, qo'yapti. Nima o'zi birinchi etaj bo'yotdimi? Da, minus İki etaj parkovka bor bitti. Dostlar yaraştı mı? Komentariyede fikriyle ayet oraya. Cuda yaraştı. Gittik can gırcam. Da. Da, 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 da. Moşnem Elit Soktunon, sizi kampanyayız mı? Bizi kampanyamız, beton zavod bu. Beton, hayır öyle digon. Beton zavod iz bu ara, şu tümen zavod mu? Tümen zavoddan bor, betondan bor. Beton zavoddan bor. Assalamu alaikum. Aha. Har bitta mashindan kubik oladilar bular. Sifati yaxshi. Da, da, da. Kopter qani? Nimonjon aka, nima bo'yapti bu yerda? Nechta xonadon bo'ladi? Bu yerda 300 dan ko'proq. 300 dan ko'proq. Da, ikkita blok bo'ladi. Har bir gektar joy. Shunga oldida parki bor, o'zini parki bor. Bu yerda biz dostopromichatelniy stella это наша. Juda yaxshi joy. Ikki etaj parkovkasi bor. Minus ikki etaj parkovkasi bor. 900 dollar kvadrat dost, naqd to'lashsa? Yo, naqd to'lashsa arzonroq bo'ladi. 600 ga tushadi, deydi. Ha, rasrochka muddatli to'lov. Rasrochka 5 yilga rasrochkamiz bor bu yerda hozir. 5 yil. Necha yildan keyin tayyor bo'ladi bu? Shu, xudo xolasa 2 yil. Kelangina. Qanday boshingiz otilib ketmaydi? Nechta odam qo'lingizda ishlaydi? Beton zavod ham, sement zavod ham, qurilish ham. Nima yo'q o'zi? Nima? Balar ishlaydilar, komanda работает. Да, да, да. Ish qo'yganmi o'zi? Ish qo'ygan. Shunga komanda. Bo'sh vaqtingiz bormi o'zi? Bo'sh vaqt bor, bor, bor. Qo'y. Boshlanishiga shunaqa stroykani qurishda necha pul tikiladi? Tojikistonda bizniki men sizga kecha aytdim 16 yildan buron shu rasrochkamiz bor, muddatli to'lovimiz bor. O'sha kelaveradi. U proyektdan olinadi. U proyektdan bunisiga, bunisidan bunisiga. Это бесконечный это процесс, который ketadi. O'shanga nima? Biz pulni вообще o'ylamaymiz. O'zi pul har kun keladigan pul. Pul ko'p, da. Xudo xolasa. Duo qilasizlar. Ha, Nimonjon aka qarang, bu degani quruvchi nimaga pul tikadi? Kotlovan bilan fundamentgami yo birinchi etajgachami? Yo'q. Aslida quruvchi boshida kotlovan, fundament bir ikki etaj chiqsa agar o'sha o'zini o'zi tortadi. Birinchi etaj chiqsa bo'ldi, keti sotiladi, u yoqiga o'zi quriladi. Da, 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 shu nimadan devoldan sal chiqdimi? Bo'ldi. Uje bo'ldi, uje odamlar nima? Ishonadi. Ishonadilar. Ha, ishon, bizga ishonadilar-u, nu uje nima? Yaxshi olishadilar, da, da. Значит, biz katta-katta zdaniyalarni ko'rsak, bu degani quruvchi hammasi uman tikdi emas. Birinchi etajgacha pul tikdi, u yog'iga sotib qo'yganlarni puliga. Da, da, ketaveradi. O'shaning uchun zo'r biznes ekanda. Ho, nima protsess hozir mana? Da, это плита перекрытия. Это плита перекрытия, это минус второго этажа. Здесь это парковка. Парковка уже оплата. Да, парковка. Bitta etajni yopilyapti. Keyin ikkinchi etaji, keyin birinchi etaj ketadi. Oxirgi savolim, shu yerda konkurentsiya уже katta deyapsiz. Mana mana bu mahalla Yangi O'zbekiston ko'chasiga o'xshaydi. Stroykalar bo'lib yotibdi, konkurentsiya katta. Nima dalcha quryapsiz? Nima to'q? У нас Jongirjon в любом случае наши клиенты, они это другие. Да, конкуренция, да. А, сиз клиентларингиз бошқа. Бошқа, да, клиентларимиз бошқа. 60% 60% клиентларимиз эски клиентлар. Биздан олган. Да, оладылар, нима, ошанга нима. Улар инвестиция сифатида оладими, яшашганми?
Ham yaşaşka ham investitsiya. Ha. Da, da, hammasiga. Просто bilishim bo'yicha Toshkentda eng ko'p sotiladi. Ya'ni bu investitsiya. Investitsiya, da, da, da. Hozir investitsiya. Bu yerda ko'proq farzandlariga olib qo'yadilar. Yashashga olib qo'yadilar. O'zlariga olib qo'yadilar. Endi shu qurilishni yaxshiligi nimada? 80% odamlarni fikrida, hamma odamni fikrida o'zi sal voyaga yetgan bo'lsalar, yo'g'ida uy olish. Olgan bo'lsangiz ham tam bitta olib qo'yay. O'g'limga uy ortiqcha bo'lmaydi. Ortiqcha bo'lmaydi, o'shanga. Ata uy qurish o'zi yaxshi narsa. O'shanga. Shu o'rta Osiyoda bizda investitsiya bozori yo'q-ku, mana shunaqa hamma pulni uyga yetishadi, nidishkaga. Ya'ni shu eng zo'r bizneslardan biri. Nima qildi dalshi, nima planimiz? Dalshi kelganimda mana shu obyektlarni xodimlarimiz kutib o'tiradilar. Sizni ko'rsatadilar. Da, da, bir ishni ko'rsataylik deb. Shunga tam bitta obyektni bir marta borib ko'rsak, sal shetda yaqinroq, yaqin shetda da. Sement zavodi, eksklyuziv zavod, sex emas, zavod. Zavod, zavod, katta zavod. Ketdimi? Xo'p, hozir ketdik. Ketdik. Rahmat. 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 Charchamay. O'zbek tilida zo'r gapirar ekan. Charchamay, kelaymi O'zbekistonga, Toshkentga? Xo'p. Bu zdaniyadan tashqari mana bitta bir 5ta 6tasini 5ta 6ta ko'p betta da. AI orqasida men kecha aytgandim-ku, o'sha 19-chi mikrorayon, yaxshi mikrorayonimiz bitta biz juda ko'p qurgan. Qurib topshirilib bo'lgan. Qurib topshirib bo'lgan, da, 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 da. Hozir biz borganimiz boshqa qurilishga kelyapmiz. Hozir endi bu boshlanganiga kamgina vaqt bo'lgan. Ballar ishlayaptilar. O'shanda bir kelib ko'rib bitta. Mana edit sotmon. Bo'ldi, keldi. Kelib bir ishlarni ko'rib, duo qilib ketsak xursand bo'ladi. Bu ham yangi proyektmi? Yangi proyekt bu, da. Bu proyekt qayerdan tug'ilgan, hozir aytib beraman. Istoriyasi zo'r. Agar ko'rsangiz, do'ston. Do'stlar. Do'stlar va Murod Nazarov. Murod Nazarov ko'rib yaxshi ko'rgan edim qanaqa qilganlarini. O'shanga do'ston bitta ham shunaqa osh qiladigan joylari bor, o'tiradigan chiqib o'tiradigan joylari bor. Shu do'stlarga o'xshatib, shu hovlilarni nima qilib shu proyektni biz havas qilib. Bitta narsaga 5 ketdim, lekin anu bekitib o'tirmayotganingizda men mamnunman, vaqtingizni qildim. Murobot avenyudan, bu yerda do'stlardan, bu yerda enerjidan ochuvchasiga yetganingizga respekt. Ketdim. Rahmat, rahmat. Shundoq qilib Xo'jandi do'stlari bu. Da, Xo'jandi do'stlari. Qachon qurilish tugaydi bu yerda endi? Xudo xolsa yana oxirgi yilga. Уже иншааллоҳ топширамиз бетта. Тест тугидими? Да. Нечи этаж бўлади бу ерда? Бу ерда 13 этаж. 13 этаж. 13 этаж, да. Бу ерда квадрат нечи бўлади? Бу ерда сал арзонроқ, нимасига қараб, локатсиясига қараб. Квартира кўпроқ бўладими бу ерда? Квартира кўпроқ бўлади. Нечта? Бу ерда ҳам 300 дан кўпроқ. О-о-о. Квартира нима? Ўзи нечта ҳозир сизда қурилиш кетяпти, Хўжанд тўрди? Ҳозир, ҳозир шу бирданига прям. Бирданига 3та объектimiz bor. Qoyaqmiz. Galaxy, Doston. Galaxy, da, Galaxy i Xo'jan City. Xo'jan City, xotta-xotta proyekt. Da, da, shular, da. Toshkentda nima qurilishi ketyapti? Toshkentda Skyline'ni topshirdik. Aha. Xudo xolasa, уже kadastrasi chiqdi. I Imperial Club City. Imperial Club City. Biz brendimiz zastroyshchiki Newmont Group. Newmont Group anglizchasiga perevodni yangi oy. Ushani so'ramoqchidim. Men Newmont Group. Newmont Group yangi oy ham mani otimga sal to'g'ri kelgani uchun. Ha, Newmont Groupmi? Da, ham yangi oy. Yangi oy, yangi nima? Amerikada qursangiz ham tushunishadi. Yaxshi, da, yaxshi niyat bilan shu otni qo'ygan kompaniya zastroyshchiki. Da. O'zingizga o'zingiz konkurentsiya qilmaysizmi bunaqa proyektlar qilib, taxminan kvadrat metr bir xil. Men Xo'jand City'dan sotib olardim misol uchun kvartirani. Vid bilan daryoga. Nima? Yo'q, hammada har xil predpochtenie, bet arzonroq. Xo'jand City sal qimmatroq. Galaxy boshqa proyekt u. O'shanga nima? Eng qimmati Xo'jand City-mi? Eng qimmati Xo'jand City, Galaxy ham juda yaxshi proyekt. Odamlar juda atsinit qilib yaxshi ko'rib qolgan. O'shanga nima? Nima qilamiz endi sement zavodga yo'llaymizmi? Sement zavod, xudo xolasa. Qattan siz mana. Sement zavodlari. Bu betta hammasi sementimiz o'zimizdiki, betonimiz o'zimizdiki. Mana bu kranlar o'zimizdiki. Nima?
Uşun et olma, karayman. Şibyon dışında görebildiğiniz zaman da, da, da. Uşun hamma narsa uzun. Semen. Bana bu kranlar uzunuz. Bitti onu uziz. Bitti onu. Da, bitti onu. Kranlı. Şibyon dışında görebildiğiniz zaman da. Spesiyas. Hamma spesiyatnika bu. Karaçuk kuruluşuzge Erdoğan. Uşun gel, değil mi? Ha, Arzon okçadı. Uşun için boş konkurrenlerle güçlü olsa bu mesela. No, ne tolki izle eti, izle kaşısı sırayız. Çünkü sıfat, birinci uğrun. İyi proyekti. Lekin Xo'jand City'de eşiklerini Toshkentdan olib kelibsiz, liftlarni Toshkentga qilibdi. Ha, shunaqa, shunaqa. Da? Shunaqa. O'tda yaxshiroq qilishadimi bu chiqaryapti? Qayal, shunaqa. Ustalar yaxshiroq, shunga nima? Gap yo'q, gap yo'q. Ketdim unda, sement zavod yo'l oldi. Sen poyexali. Poyexali. Ketchik. Subhanalloh, alhamdulillah, balloh. Bu da robotlar işler çıkarladı mı? Bu da bir zavod. Dahşat. Cüdayım kodda yu? Ha, işle yaptı. Bu da kolası. İkinci liniyası bor. Sal sezon tökagam. Şenge ozu boşluydu iki üçü. Ne çitonlu sement işler çıkarladı bu da? Ozu prediyalar 500 tonlu. 500 tonlu yeri bu kodda bir yok mu? Rekonstruksiya kılı yaptı. Ozu yangi aborudunik kesaga ko'proq bo'lish kerak. Inshaalloh. Hamma abiyomiz o'zingizning qurilishingizga ketadimi yoki sotasizmi? Sotamiz. Ha, sotasizmi? Ha, sotamiz bozorlarda. O'zingizga ham sotasiz. O'zimizga ham bozorlarda ham. Sotamiz. Ko'tarib ko'tarilyapti. Hop. Ha, masshtablarni ko'rsatadi. Necha gektardingiz bu yerda? Bu yerda hammasi 30 gektar, lekin zavod 25 gektar. Ha. 30 gektar deyapmiz bu. Biz diskova zavod bor turibdi, u ham rekonstruksiya bo'lish kerak. Aha. Ishlash kerak, xudo xolasa. Nechta odam ishlaydi bu zavodda? Ketta 360 ta odam ishlaydi. 360 ta? Ha. Itavo hamma kompaniyalaringizda Tojikistonning o'zida nechta odam ishlaydi? Sement zavod, beton zavod, spetsexnika, qurilish. Ketta 1000 tadan oshiq. 1000 tadan oshiq, ha? Ha. O'zbekistondan sement zavod qilasizmi? Inshaalloh. İnşallah, Xudo xolasa. Siz nə oldu etudi sizdə bax amma şunki rosa ko'p biznesim bor edi. Hammasini sotdim. Qurilish qoldirdim. Mən zavod qoldu. Nimaga? Juda vaqtimiz vaqtim ko'p ketadi hammasiga. Bir oyda bir bor, bir marta, ikki marta borsam ham vaqt ketadi. Juda ko'p bo'lsa agar o'zi nima oilaga vaqt ham qoldi. Qolgan qoladi. Bu yaxshi biznesman sen. Bu yaxshi biznes, ha? Ha, yaxshi biznes. Bu yerda kim qaraydi? Qaysi qarindoshingiz qo'yib qo'ygan? Yo'q, bu yerda komandamiz bor. O'zlari ishlaydilar. Sizga ajratib yuboradimi faqat? Ajratib yuboradilar. Ha, ha. Siz Toshkent City'de o'tirib sekin. Hatto ajot kelganimda ko'raman. Yaxshi ishlaydilar. 10 лет работает он уже. Ага. 10 yıldan beri işliyor. Да, да. Икмата арендаға берген еді. Қытайлықтарға. Арендаға берген. Да, да, да. Арендаға берген еді. Чүнки мен Өзбекстанда кеткенімде ғой арендаға берген еді. Немеге қайтарып алды арендадан? Олар Өзбекстанда цемент отқырдылар, берді, қайтарып берді. Өзіге? Да, да, да. Өзімізге қайтарып берді. Значит, отта құрылыс қос. Да, отта 3-4 цемент отқырдылар. Қытайлықтар. Олар инвестиция бен бар. Инвестиция бен бар. Да, қатты болған. Да, да, да. Басамдан олар ам инвестиция қылған бетке. Қытайлықтар. Қиын бизнес ма? Енді процесі көп. Энергия емкі. Таудан башланады. Это
взрывные работы, взрыв классы, обкеласы, майдалесы. Шенчун будет, да, тогда? Да, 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 тогда. Взе дозле, хатты взе озгин эти, бери Узбекистанны олды чекереды. Узбекистан 1 километр чекереды. 1 километр чекереды, шо да Таджикистан. Отты мана Узбекистаны, отты ама, йо хатты? Йо, йо, мана бетты Узбекистан. Мана бетты Узбекистаны. Мана Узбекистан беговоча, беговоча, да, да, да. Yugur bu seyim öyle defa. Ozbek sim kartası bu tuşu otur. Rahat edene. Bu da yani kursa diken joy bu mu? Yok bu oldu. Bana şu zavut kalk aynı alıp kopter ol yaptı. Vay ne de olayım ha. Buna kadar biznes kırış için duk gereği mi? Albatta. Duk siz ki. Şey Cohangir, Orta Kocaev. Orta Kocaev. Toşken, eskiden Toşken hakimi hazırdı biznesmenle. Şu biznesmen bu için duk gereği geldi. Albatta. Koşulasın. Doğru, koşulamam. Это каждодневный her gün işler. Bunu задумкасы өзі başlaşı, оборудование алып келіс, нимасы, пул тикиш. Риск болған, а? Риск болған, әлбетте. Ама бизнес риск. Оборудование қатты. Оборудование Қытайдікі. Hamas Xitoy. Da, Xitoydaki. Toys Xitoy mashina demas, daha aborudnye yo'q. Aborudnye, da, yo'q tushar. Da, da, da. Yaqinda Xitoy bosib olar ekanda ham. Yo'q, unaqa endi. Aborudnye sifatda, mashina sifatda. Xitoyda biznes qilish niyati yo'q? Yo'q, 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 yo'q. Shu yerda xudo xolasa. Qiziq ma'lumot, uni ham hali Toshkentda gaplashamiz. Qatta yana biznes qilishni uzoq o'ylagansiz, Turtsiyani qaragansiz, Xitoyga qaraganmisiz? Yo'q, Xitoyni qaraganimiz yo'q. Россия. Россияга караган эдик. Ну, Дубайда. Дубай. Дубай. Туркия. Узбекистан. Якын ошанга Узбекистан. Лекин достлар, Номонжон аке мана шунака бизнесмен болуп туруп, Ташкент, Узбекистан өзү умуман жүдө эм катта перспектива деп карап туруйлар 5 жылдан кийин көрөсөн достор. Худо халаса, жүдө. Ишонуш кыйын, туура. Endi har hozir zo'r paytlar. Men mana ishonaman. Bu yil keyingi yil rivojlanamiz deb. U yog'iga endi bir oydan keyin nima bo'lishini bilmaysan. No bular aytayotlar 5-10 yildan keyin Dubayga o'xshagan bo'ladi. Qarab tur deyotlar. Inshaalloh. Inshaalloh shunaqa. Inshaalloh. 5 yildan keyin shu loyihani ko'rib eslaymiz. Xudo xolasa. Mashtablar uchun, harakat uchun videoni like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlaringizni do'stlar. Menimcha eksklyuziv intervyu bo'ldi. Nomonjonga haqqi yo'l olamiz endi. Endi xudo xolasa shaharga. Shaharga. Shaharga da. Dengiz dediğiniz bu. Kocanti güzelliğine idam olabiliyen joyunu görürsünüz. Da, inşallah. Ketti onu da. Ketti. Ketti, yörge çıktı. Nomonjon aka qatga keldik mana Tojikistonning loyihamizni tugatdi syomkalarimiz. Xudo xolasa. Qatga keldik. Tojikistonning eng go'zal manzarasi. Xo'jand. Xo'jand, da, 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 eng go'zal manzarasi. Bu Qayroqum shahri deymiz. Bu Tojik bahri oti. O'shanga ko'p zona dam oladigan zonalar bor bu yerda. Yozda juda ham chiroyli. Xo'jandlik bo'tki dam olish kelishadi. Dam olishga keladi, da, da. Toza suv, juda iliq bo'ladi. O'shanga juda dam olishga yaxshi joy. Do'stlar, men 2-chi marta Tojikistondaman. Bitta narsa ayta olaman. Ho, chegaralar ochuv, kelish oson, yetib olish 1,5-2 soat. Ko'rib ketish stoyit. Ko'rib dam olib ketish stoyit. Juda bundan ham chiroyli joylar bor, xudo xolasa. Bu sefer
kursatamız inşallah. Kettinde lotkada çuvarımız var mı? Da, lotkada bitti. Kettin. İşi varsak. Kettin. Şimdi hem Toshkent yolu çıkıp gidemiz ha? Da, Xudo xolasa. Bitti. Uzaklamız, abiyet. İyi kettin. İyi kettinimiz, Xudo xolasa. Numancan'ın kendi rosa. Bu mı bir... Numancan'ın kendi rosa kıyınladı. Toşladan hem yürüdü. Bir... Bunlarda birinci martı interviyo. Bir ay okula mesele kereydir. Aslında yağdan oturuşumuz kereydi. Hayır bunlar numan. Dostlar Numancan'ın ki soğur oğayken kol dili şumurlap komiydi. Maruf Can'ın ki bilem sohbet daha var amızı. Haydi uçuları bilem. Kettin mi Maruf Can'ın ki? Boşladın. Ki haydi kursa buradın mı Otkan? Koptur var mı? Koptur? Koptur uçmadı mı? Ya hazır kıyvaradı. Drone satmıyordu yani. Bitti şu iyon iyon oylarında adam tülüp gitmedi. Doktayın, doktayın. Var mı? Gitti mi? Dostlar bize bana Kayrakum dengizden. Maruf Can'ı kemle mi çoğumuz? Maruf Can'ı ki 22 yıldan beri. Numan Can'ı ki kullarda işleydiler. Numan Can'ı ki soğuğu bu gene uçuyor. Maşinede oturtturmam bitti. Aynen çıkıyordu. Maruf Can'ı ki... Şunu şimdi bu için Kocan değil de şöyle ki dem alış gelişti. Kocan'dan geldi, Toshkent'den, Rusya'dan. Bana ne hocam? Hemen yoklardan gelişti, dem o geni. Biz de iyil oyları bitle tülüp gitti çömülgeni. Suğumuz tozdu, havaları zor. Hemen yoklardan gelişti. Yakışık. Balıkan bu ama? Balıkları bu, Kotokat'ı balıkları bu. Hemenleri in taklif etmemiz, Toshkent, hemen yüklerden, Yetmoğlu, Samarkand, Bukhara. Marhamat qilinglar, kelinglar, O'zbekistonliklar, O'zbekistonliklar kelishlar mehmonga. Dam o'tib kelishlaring mumkin. Bizda katta bitta Bahoriston nimalari bor. Katta sanatoriyalar bor, kelib dam olib, hamma proseduralari bor. Kelib mazza qilib dam olib ketishadi. Mehmonga kelinglar. Hamma yog'lardan arzon, mehmonga kelinglar. Mehmon kelinglar, gazdan berdi endi. Gaz bormi? Mana qadir ham bizlarga. Can iki, ahır kaç kendi? Ahır, bu zona odaklar. Ya da borma ettim ki, bitti kubdup, nabirjne, şangan değil mi? Dam oluşke, kisalarin, yada çöreklik. Şut geliş kerek. Şut geliş kerek, da. Tuğlem şut. Tuğler ham şutte buladı bana. Ya şuyla niye öyle? Bakli bozular, bozular. Olursun. Şuna kadar. Şuna kadar.
Qachon kelish kerak endi O'zbekistonliklar shu Xo'jayn Tojikistonga dam olaman desa? Xudo xolasa sezon nimada? Sezon maydan keyin uje sezon boshlanadi. Sentyabrgacha bitta sezon. Yozda issiq. Yozda issiq. Yozda issiq, lekin suv bo'yi salqin. Salqin. O'shanga bet salqinroq shaharda. Shaharga qaragan. Toshkentdagi issimaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta shu deniz spasat qilib turadi bitta. Shaboda. Xudo xolasa shaboda yaxshi. Juda ko'ngil ochiladigan joylar. Inshaalloh. Nimonjon aka, shunday qilib syomkalarimiz ham Tojikistonda tugayapti. Sekin Toshkentga yo'lga chiqamiz hozir 1 soatda. Rosa xursand bo'ldik. Rahmat kutib olganingiz uchun. Umuman hamma siz deb ko'rgan Tojikistonliklarimiz, ishchilaringiz, tanishlar bo'ldi. Juda ham mana issiq kutib olishdi. Siz mehmonsiz, siz mehmonsiz deb. O'shaning uchun katta rahmat butun Tojikistonga. Rahmat, sizlarga rahmat. Sizlar bilan O'zbekistonda ko'rishguncha. Xudo xolasa. Toshkentda ko'rishamiz. Intervyuga ham rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Umringizda birinchi marta bo'lgan intervyu. O'ylaymanki zo'r chiqadi. Rahmat, rahmat. Yo'lga chiqdingiz. Sog' bo'linglar. Tojikiston ko'rishguncha O'zbekiston yo'l olamiz. Sog' bo'linglar. Ketdi. Do'stlar, bizga Toshkentda, bizga Toshkent City'de shahar qoq o'rtasida Nimonjon aka yana boryapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamadingiz? Rahmat. Mana qo'yat Toshkentga yetib oldik. 2 kun syomkadan keyin. Da. Bu yerda ham mashinalarni ko'ramiz, uylarni ko'ramiz va bu yerda qurayotgan obyektlarga boramiz. Inshaalloh. Bizneslarni polniy o'qib chiqamiz. Rahmat. Sizning mashinangiz Toshkentdagi, o'zingiz rulda yurasiz. O'zim yuraman. Haydovchingiz bo'lsa ham, BMW X7. X7. Hech birga tushdi bu Toshkentda. Bu tuning nimalari bilan 180 ming. 180 ming dollar o'z konfiguratsiyasidan tanlab zakaz qildingiz. Nimaga aynan BMW? BMWmi yo Mercedesmi? Yo BMW. BMWmi? BMW. Yaxshi ko'raman. Men 15 yil Mercedes haydagan. Undan keyin BMWga o'tirdim. Tamom. Mercedes'e qaradim. Da, sevib qoldim. Bu sevgi. BMW bu. Da. Yaxshi mashina lekin ammo Toshkentlar ko'pli Mercedes'i xotin deydi. BMW'ni lubunchi o'ynash deydi. Kengisi BYD Hunter. BYD Han. U kimning mashinasi? Ayolimga olgan edim, lekin o'g'ilcham nima oldilar. Mayli deb nima qildik. O'g'lingizga sovg'a qilib yubordiz BYD Han. BYD Han necha pulga tushdi? Bu birinchi kelganida shu yangi nimasi, komplektatsiyasi 62 ming. 62 mingga. Qalay? Zo'r. Yoqdimi? Juda yoqdi. BMW'dan bu yerga o'tirsangiz sezmaysiz nimaligini. Komfort tushmaydi. Komfort tushmaydi. Shunaqa yo. Bunisi ham yaxshi mashina. Nima ko'proq mashina yoqtirasiz? Elektrichkimi yoki benzinmi? Endi men o'zim benzin. Benzin ham bir xarakteri bor ham mashinaning. Elektrichkani xarakteri yo'q. Lekin Xitoy ham yomon qo'yapti. Xitoy zo'r. Nimonjon aka, bu kimning mashinasi? Necha pulga sotib oldingiz? E nimaga bu mashinani oldingiz? Bu mashina redki O'zbekistonda Toshkentda. Avator. Avator. Avatorni 70 ming dollarga. 70 ming dollarga. Da, eng shu yaxshi komplektatsiyasi. En full zakaz qilib, konfiguratsiya qilib, shunaqa qilib. Kimga zakaz qildingiz bu mashinani? Shetda. Kimga? Kimgami? O'g'ilchamga. O'g'lingizga. Abdurahmonjon. O'rtog'ingiz. O'rtog'im da zakaz qildim. Shu mashinani sovg'a qildim. Sovg'a qildim. Endi shunaqa vaqtda keldiki, tug'ilgan kuni dar edi. Shu qakras nima bo'lib keldi. Bu yerda muhim joyda. Har xil odamdan intervyu olamiz. Kimdir bolalarimga mashina yo'qib beraman dedi. Kimdir faqat obrazovaniya beraman bo'ldi dedi. Nimaga siz bolalaringizga mashina sovg'a qilasiz? Soatli sovg'a qilasiz? Nima emas? Uyga ham qilib beraman deyapsiz. Bu juda долго, это я хай холосес камгина айтып беремен.
Mana dedim şoför dediler. Ki invalid bulganlar avariye geçiyor. Şu maşınları bu arada bazen bizge bir işge cüde demek kıladılar. Kattık duradılar bizge. Bir masalılar, bir seler uruşu birerdiler. Biz oğulap gitardik bazı. Bizinini sop birerdik ki bizini karar. Moşnanı da. Kiyin şu kattık duradılar. Ma etkendim ki kudok olası şu pul topsam inşallah dedim ki her 6 ay yangi maşını alıp veremedim. Niyet kılıp şu işlerdim. Bu şangı... Xapa bulardınız mı siz ki maşını iş olmasından vermeyenlerde de, yusufatlarını vermeyende? Yoş, yoş, yoşluğumuzda düşünmez idik. Xapa bulardım. Lekin katta bulup düşündüm ki bekar gelmesekam. O toşta onu da alıp, toşta onu cüda katta kuturaldı. Bizge mümkün şuna kadar kımasalar biz bulmaz idik. Lekin xudo xolasa shu nima? O'shanga men o'g'ilchalarimga olib beraman. Bular uy. Soat. Mani soatimni to'qadilar. O'zlari kimas xudo xolasa. Soat katta kolleksiyasi ham ko'rsatib o'tirmadilar. Kibir bo'ladi deb. Vabshe katta kolleksiya. Nima? Tarbiya qilsangiz bu eto ma'mo emas. Bu необходимость, которая это Malika ko'pri aytadi-yu, boylar ani boshqacha bo'ladi, hamma narsa qilib bersang o'ylamaydi. Mani haqiqatan ham boy oiladan chiqqan o'g'illarim bor, katori tojo mnogo ko'p narsaga erishyapti, tarbiyaga bog'liq. Tarbiyaga bog'liq, tarbiyaga bog'liq. Kan istoriyat bering unda, adres mashinani ruxsat bermaganlar. Kim birinchi bo'lib o'sha Volga orzu qilganlar deydi. Ha, 24 orzu qilganlar. Necha yoshda sovuq qilgansiz adresga Volgani? Bitta 23, 22, 23 yoshida Volga sovg'an. Undan keyin har 6 oy Yani bu yani kanaka emotsiyalari bor. Emotsiya yaxshi. Shokda bo'lgan. Shokki. Ishonga ma shu nima qilib endi bilmayman yoshligingizda mana dada man qila olaman deb. Shuni nima qilardik? Stremitsa qilardik shunga. Soatlarni ham tilla soatlarni kiyaman deb so'rayotganlarda adalari bermasalar rosa xafa bo'lib Lohomi, shunaqa purishlikki mana soatlarim bo'lsa, odamni ham sovg'a qilyaptilar-da. Bir payt shu xonadon sotayotganlarda bittasi barterga mana shuncha bir ana diplomat soat beraman, tilla soat. Uni o'rniga xonadona. Da, da, da. Kerak emas menga o'z. Hatto biz xonadon nima qilmasak, boshqa bizneslarimiz bor-da. Da, da. Hatto qurilish yo'q edi. Bu eti menga kerak emas dedi deyotlar soatlarni. Lekin oldim deyotlar-da. Boya kamerasi o'tirgan gaplarni aytibman-da. Juda ham qiziq voqea. Oldiz, diplomatdi. O'sha diplomatdi. Siz nimadan bu gap chiqdi? Chunki aytdingizki, o'g'illaringizga soati bor ekan, nimaga berasiz? Men aytdim, shu dadam menga bir 10-sinfda o'qiganimda vupisnoy vechirga bir marta to'qaydi desam, bor yo'qoldi-da. Muallim qilgandir, xafa qilgan bo'lgan sifatda. Men aytdim, xudo xolasa, inshaalloh shu 10 soat dadamga sovg'a qilaman. Planda nima qilaman? Как раз o'sha diplomatdan olib keldim, aytdim, bandi. 10 tilla soat. 10 tilla ko'proq amidi. Men aytdim, xudo xolasa, mana bu niyatimga yetdim. Kerak emas edi, men to'qmas edim tilla. Sizga kerak emas. Menga vabshe kerak emas. Dadam bu bo'ldi. Qanaqa efir bo'ldi? Ular eslarda bor, atkaz berganlar. Soatiga, ammo aytdim, dadajon, bu sizga olib keldim deb, qo'llariga to'qib. Nima qilib ishonib, nima qilgan? Bu bir istoriya ki. Lekin men o'g'illarimga soatimni olsalar gapirmayman, yo'q mashinaga, yo'q nimaga. Shu nima? O'shandan keyin shunaqa narsa bo'lgan. Men aytdimki, boshqacha tarbiya nima? Odam tarbiya qilsa, agar xudo xolasa, xudodan qo'rqish bo'lsa, nima bo'lsa, kameraning ortida aytdingiz-ku, adamga baribir shu xafachilik qolgan. U ketdi, u ketdi. Keyin yillar voq bilan ketdi. Ya asoznaniye bo'ldiki, shu shunaqa bo'lmasalar mumkin biz shunaqaga erishmasdik balki. Da. Bo'ldi, respekt endi adresga qilganlaringiz bilan. 4 joyim bor Disparkovka deb o'tdi, sotib olganman. Bitta joyda hech bir turadi hozir bitta. Deta 13-15 ming turadi. 15 ming bitta joy, mana bitta obshiy summa. Tiring qilib chiqdi. 4-chi mashina qani? 4-chi mashina, rabochiy mashina, Cobalt'imiz bor. Haydovchi bolalarni olib yuradi. Maktabga boradilar, bozor-mozor. Men aytaman bularga. Endi men yangi mashina oldim, shu yerda integratsiyasi ham chiqadi, но
rulda yuraman deyaptilar o'zlari. Bo'lmasa haydovchilari bor. Nimaga rulda yurasiz Toshkentda? Trafik katta, probkalar. Mana ham asabim uji ko'tarmayapti-da. Yo'q, men o'zim haydashni yaxshi ko'raman. Mazza qilasiz. Mazza qilaman o'shanga o'zim. Uni ustiga Nimonjon aka Toshkentni gapirsalar ko'zlari yonmoqda-da. Toshkentga ko'chib kelganingizda ikkinchi dehqonga boshlandimi? Ne mana ikkinchi hayot. Da, ikkinchi hayot. O'zingiz bo'tdi, yosh qo'z, katta imkoniyat ko'ryapsiz. Katta imkoniyat, juda chiroyli shahar. Juda yaxshi insonlar. Imkoniyatlar va imkoniyatlar juda katta. Xudo xolasa. Menga bugun ertalab telefonda baqiryaptilar. Toshkent qarab turgan, yaqinda Dubay deb bo'lib ketadi deyaptilar. Dubay cho'l. Suvi ham yo'q deyapti, shunaqa ko'tarildi. Bo'tdi, shunaqa imkoniyatlar, shunaqa rivojlanmoqmiz deyaptilar. Daже shu строительствоga biz Klinis bilan shibyonkasi yo'q, olib keladilar-da, hamma narsa olib keladi Dubayda, da, da, da. Lekin dunyoning 80% kranlari ha Dubayda 20% krani ishlayapti. Bu yerda ham shunaqa bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa undan ham zo'r bo'ladi, chunki ob-havo, insonlar, klimat juda yaxshi. Nima qilamiz? Uyga kiramizmi? Da. Bo'ldimi, mashinani ketdimi? Xudo xolasa. Shunday qilib, nechta mashinangiz bor o'zi? Mashina? Sanaganim yo'q. Tojikistondan O'zbekistonga qo'shsa. Yetarlik. 10 tadan ko'pmi? Yetarlik, yo'q, 10 ta emas. Nima? Yetarlik, hamma oilada hammada mashina bor. Muhim savol-da, mana Rolls-Royce'ga ham imkoniyatingiz bor olishga, Maybach'da ham yurishga nimaga unaqa mashina deyormiz? Men o'zim yaxshi ko'radigan mashina, ni shu vohima qilish uchun emas, yaxshi uchun emas, da, da, da. Fokki bu. Atak imkoniyatlari bor unaqa yo'q. Da, kerak. Mashinalar emas narsalar. Like bosib do'stlar. Xudo xolasa. Qani marhamat. Qo'llab-quvvatlaringizlar vashi mutlaqo eksklyuziv bo'ldi. Bekka yoramiz. Bu yerda mana shunaqa muammo bor-a, hali podyezdan bo'yishmagan ko'pdi. Da, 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 da. Kamgina nima muammo bor, lekin tuzatib nima, yaxshi qilyapti. Juda yaxshi qaraydilar. Sakkizinchi etaj. Sakkizinchi qavat mana yaxshi ko'rgan sonim. Siz ham sonlarga qarasiz, tepa etajdan faqat tanlaysizmi? Tepa etajni yaxshi ko'raman. Yer qimirlashdan qo'rqmaysizmi? Mana bu o'rta Osiyoda ishimiz ham yo'q, tog' seysmaktivni zona. Nima? Birinchidan o'zim quraman, bilaman. Bu yerda qurganlarni ko'rganman, qanaqa qurish jarayoni qanaqa ketganini. Hammasini da, quruvchiman, bilaman, o'shanga bemalol yashayman. Yer qimirlasa ham shu hamma chiqamiz desa, yo'q, men chiqmaymiz, bu yerda yotaveramiz deb. Yugurib chiqmaysan? Yo'q, yo'q, yugurib chiqmayman. O'zim qurgan domlarda ham nima, chiqmayman yugurib. O'zingiz qurgan domda ham bitta buni ko'ramiz, eng tepa etajdan. Da, eng tepa. Ta da da da. Eng qiziq payti sizni Toshkentdagi xonadoningiz. Ketdim. Ketdim. Marhamat. Yaxshi, mana bu. Birinchi xodu savol mana shu fonda. Nimaga aynan Toshkent City'dan xonadon sotib oldingiz? Men kelganimda, men aytdim-ku, 1 yil изучение, да? Кто строит, как строят, что строят, нима куряптылар. Ушанга бетте сев қолдым, чунки 80 гектар, еңги шаһар, еңги удобстволар, магазинлар, ресторанлар, бульвар бор. Ушанга 80 гектар бу кичкене шаһар да. O'shanga hammasi yengi. Sizga yoqdi. O'sha yerda da, o'shanga oldim. Qachon men quruvchi, no, bundan mumkin yaxshi qurolsam. Lekin bu lokatsiya juda zo'r, zo'r lokatsiya da. Sizga parkli yoqadi, yo'lga yurganda aylanishlar. Territoriya parkda. Qarasho, nimaga hovli olmadingiz, xonadoningiz? Oldik, hozir xudo xolasa yana. Shahar o'rtasida 10 sotu yer oldim. Sizlar hovli qurasiz, sen Toshkentda o'zingiz. Yana da, xudo xolasa quraman, inshaalloh. Bu yerdagi mana turgan kvartiramiz necha kvadrat? 225 kvadrat. 225 kvadrat Toshkent City'de. Hozirgi kunda eslatib o'taman, 1 kvadrat hozir 3000 dollar turadi. Ham to'pchi suv xonadon narxi chiqdi. Sizga necha pulga tushdi bu? Menga remontlari bilan 550 ming deb. Remontni o'zi 550. Arzonroq olgandim o'sha yerda.
Karoçi, sağlık cevap veririz. Numancı'nın ki bu konuda ne iş bulgu çüştü? 550 550 bin dolar ya. İlk hazır satsa ne iş bulgu çüştü? Hazır o ziz ayda 2,5 bin, 3 bin. 3 bin ne? Bu da. Remontu bilen 3 bin ne? Remontu bilen, şuna kadar. 3 bin ne? O tahminen 700 bin, 800 bin dolar. Qoyil. Undan ustiga hovli qurishni boshladik. Undan ustiga o'sha xonadonlari bor bu yerda o'yin tepa. Keyinroq ko'rsatamiz, a? Keyinroq ko'rsatamiz. Aylanaylik xonadoningiz bizga juda yaxshi. Hozir bitta zal. Remont o'z qilgansiz? Remont o'zim qilganda, men quruvchi endi. Oshxonadan boshlasak. Oshxonadan boshlasak, oshxona. Oshxona katta emas nimagidir? Da, oshxona katta emas. Bitta povar o'zimiz yo'lda ovqatlanamiz. Polning povariz bor a uyda. Da, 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 povarimiz bor. Povar. Aygul. Assalomu alaykum. Formalada, formalada qoyil. Povar. Ne? Şöyle, Uzbekistanlı mısınız? Albette. Kaleye numancanı kevrem işleyiş? Kıyılmaz mı? Zor, cüda kolları şirin. Uzaryam cüda yakışı insan. Yaş korgen vakitlerde kanaka? Oşe. Oşunu şunaka güzel kıladılar. Şunaka zirik duramız oşları ge. Şenge. Kaleye, uyudu şu oşbaz var. Da, da. Yani kim? İşte adam. Yani o borka kılıydı on. Adil on. Adil ne der? Yani. Tamam tamam. Ne hayda uçtu? Ne hayda uçtu da? Çınar uçtu. Balkon. Balkon ile bu. Yani vit ha katki. Vit holige bitti. İçki de var ya. Da içki ne holige? Şu Tayland bürosu ile boyunca. Tayland bürosumuz ballar. Bize pasnes yakışır. Ne açık siz? Ben oldan endi yaşayanımda tepe uyulu kuruşmazdı değil. Hozir men Toshkentga kirib kelganman, Toshkentman bu deb so'rayapman de o'zimga. Nima bo'yapti o'zi deyapman. Zo'r bo'lyapti. Agar menga kimdir 10 yil oldin mana shunaqa bo'ladi deganda men ishonmasdim. Lekin men 5 yil oldin ishongan edim. Uje bir nom zo'r bo'ladi. Qurilyapti-da unda, ishtimi yo'q edi. Ishtimi yo'q edi. Nima degani? Bugun biz ertalab sizlarga gaplashdik, biznesmanning o'sha chukasi bo'ladi. Da, chukasi bo'ladi. Sezadi qatta pul bor, nima o'sadi. Da, da, da. Bu narsa Xudo tarafdan beriladimi? Xudo tarafdan. Xudo tarafdan. Kimdirda bor, kimdirda yo'q, ha? Buni ishlab olsa bo'lmaydi. U Xudo tarafdan. Agar siz aytingizku, uveriniz bor, nima bor, lekin chuka ham shu kerakki qayerda yaxshi nima. Nomonjon akalar qayerdan zo'r, ishlaymiz, atta ham rivojlanib ketyapti, juda ham yaxshi. Otta ham biznes qilyapmiz. Otta ham biznes qilyapmiz, bu yerda ham Xudo xolasa. Ya Tojikiston, O'zbekiston. Da, Xudo xolasa. Do'stlar. Do'stlar. Gap yo'q. Tojikiston va pesh. Tojikiston va pesh O'zbekiston yashasin O'zbekiston. Bu ayollaringizmi tushunishim bo'yicha? Da, ayolim. Assalomu alaykum. Juda sevaman. Мы вот не можем без друг друга. Qanday tanishgansizlar? Как познакомились? Xudo rahmatlik, ayam очень это juda nima? Долгая история и qiziq история, juda yaxshi история. Ayam Xudo rahmatlik. Hajga borib o'sha yerdan Xudodan tilab topib bergan manga. Bromata avtobusga o'tirmagan odam avtobusga o'tirsalar, bu kishi meditsinskiy kollejda o'qiydigan, ko'rib qolgan, ko'rib qolib o'sha yerda qizimiz qayerda yashaysiz? Onangiz ko'rib qo'yganini bilaman. Onam ko'rib, yaxshi ko'rib qolib, qayerda yashaysiz? Nima qoni bodom desalar, men Qo'qonga ketaman u, har borib kelaman u, yo'lda charchayman u. Agar sizni adresingizni bersangiz, men kirib yotib kelsam maylimi desalar, ha mayli deb adres bergan. Keyin shunaqa bo'lib nima ayamlar borgan deshmatda uylariga menga aytdilar, men aytdimki, ha Xudo xolasa. Ko'rganim? Da, da. Ko'rganingizdan keyin nima bo'lgan? Sevgi bo'lganmi? Birinchi zarda. Ko'rganim juda qiziq, men orqalaridan ko'rdim. Şu arkalardan yürüp ketyaptılar. Ma Okan bilan, Moshin bilan. Bana çok kızdırdılar. Arkalardan korup sevgen ma. Buldu. Tamam buldu. Ma olamadı gen. Bu adam sevse gel sal siz niçiniz? Nima boladı? Okan oy bir madde betlerini kurmuyorsunuz mu eke? Yok. Kaltırı nima kılıp yok yok yok. Ma buldu buldu. Ma olamadı. Dıp nima ki haydab zorla bana betlerini kursalar. Şuna kadar sevgenedim. Uşandan o'zim borib, bir marta borsalar ha deydilar, uylariga bir marta borsalar, ayamlar borsalar, qo'shnilar nima deydi, u deydi, u nima, keyin o'zim borib, ayollari birga aytdimki, shu oladigan odamman, Xudo xolasa shu qizingiz, shu men bilan shunaqa yaxshi yashaydilarki, biron marta
yelaganlarni ko'rmaysiz. Inshaalloh, men xudo xolasa shunaqa harakat qilaman desam, shu gaplaringiz to'g'ri. Endi ko'p gapirdim. O'zginasini aytib beryapman. Baxtlimiz senjeriga. Shu gaplaringiz. Eng kerakligi bo'ldi. Kerakligi juda baxtli biz. Juda baxtli. Siz gapirsalar, u yo'q glaza qaryat, ko'zlari yo'q. Очень люблю. Мы вас встречаем. Да? Шунақа. Классно. Спасибо. Так, bu nima? Это зал. Mehmonxona. Да, mehmonxona. Toqdan kvadratura qotdi, nima xonalarni kichkinaroq. Shu yerda planirovka shunaqa edi, bu nima? Da, boshqa qilmagan. Oho, namunchi qotda televizor. Oho, nech pul turadi bu televizor? Qimmati aytgancha qotdi. Qancha turadi? Bu so'nggi to'rayapti. $4,500. Toshlar hamma yerda. Gapirmaysizmi? Nima interesni bor endi domda, может, какие-то сувениры, история, оно. История, история. Mayli, такой savol quruvchiga. Men remont qildim. Sochlarim oqarib ketdi dedi. Yuringlar, siqilib ketdi 60 kvadratga. Oy, bu bittasiga aytaman, kelishamiz bo'ldi, ertaga tugaydi dedi. Ertaga telefon qilsam, aka ertaga dedi. Ertaga, короче, hamma narsa ertaga. Siz qanday 250 kvadrat remont qildingiz? Sochingizda oqkamda. Keyin qanday uylarni qurasizlar quruvchilar? Men vobshe tushunmayapman. Bizda yaxshi-yaxshi komandalarimiz bor. Hamma biznesda shu komanda qilish juda qiyin narsa. Eng muhimi. Eng muhimi, da, eng muhimi yaxshi komanda bo'lsa-ga ishlab ketadilar, o'zlari ishlaydilar. Keyin yaxshi oylik berish kerak, yaxshi qarash kerak. Biron kamchiliklari bo'lsa yordam qilib turish kerak. Remont qilayotganlar uchun bitta eng muhim tavsiya bering, nimani qilish kerak? Tekshirib turish kerakmi yoki nima? Yo, birinchi самый главный совет. Dizayn qilish kerak. Yo, uni bilamiz. Dizayn qilish kerak. Keyin albatta kelib tekshirib turish kerak. Tekshirib turish. Qanaqa yaxshi odam bo'lmasa ham, tekshirib turish kerak albatta. Keyin remont bu aslida mebel, taylash, mana bu aksessuar nima? Xotinlarniki, ayollarniki. O'sha ayolni olib, bu ham bir kayfiyati bor. Borib magazinlarga chiqib, nima qilib, narsalarni olib, bu yoqdi, bu yoqmadi, shunaqa qilib olib kel, nima, chiqartirib olsangiz agar, ham oilangiz xursand bo'ladilar, ham oila xursand bo'lsangiz, xursand bo'lsalar, biz xursand. Qachon mebel ayolingiz tanlagan? Hammasi tushundim. Ketdi unda dalish. Bu yerda bu suvenirlar bormi? Qanaqadir pamyatni? Yo'q, pamyat emas, bu hammasi aksessuar. Prosta aksessuar bo'ldi. Tushundim. Do'stlar, hozirda Numonjon akaning uyini aylanib yurganimizda lyustralarga ahamiyat bergandirsizlar. Shu lyustralar hammasi shu Candela do'konidan xarid qilingan va men bugun bu yerga mehmonga keldim. Do'stlar, Candela do'koni bu premium shu lyustralarni do'koni, eng Laura pianolarni shu yerdan topsangiz bo'ladi. Bu yerga kelib qolaganingizni tanlab ketasizlar va boshingiz ham og'rib o'tirmaydi, hammasini ustanovka qilib berishadi. Undan tashqari, agar qatti qo'yish lyustralarni bilmayotgan bo'lsangiz, shu yerda specialist borib, sizga lyustralarni ham tanlab beradi, qatti qo'yishga ham tavsiya qilib beradi. Do'stlar, Candela do'koni 2 etajli, 2-chi etajga ko'tarilyapmiz. Men bu lyustraga baho beringlar. Necha pul turadi deb o'ylaysizlar? Mayli, o'zim javob beraman. 172 million so'm ketdi tepaga. Candela do'konida sizlar do'stlar bozorda yo'l lyustralarni topishingiz mumkin. Undan tashqari Jahongir Latipov promokodi bo'yicha 10% chegirmasidagi qilib berishadi. Shu yerda Instagram bilan nomerini ko'rsatib qo'yamiz. Kelib xarid qilinglar va shunday gaplar do'stlar Toshkent qurilyapti. Men Numonjon aka hozir просто такой момент, да? Соат из хаблот, да? Да. Соат лиги қызықасызмы? Тожикистонда бошқа еді, бұтты қорасы. Да. Соатты яхшы көремін ба? Да? Да. Қызықасы? Қызықамын, да. Соат бұл инвестиция ма, ё көпро хобби ма? Бұл хобби бұл. Хобби, а? Бұл шу хаблот неше пул тұрады? Бұл 16 000. 16 000 доллар, а? А Тожикистонда ге сервис үшін? 10 000 доллар. Да. Да, хаблотты яхшы көремін, башқа соатларым бар. Яна соатларыңыз бар? Bor, bor, bor. Ko'rsatasizmi? Yo'q. Nech pul ishlaysiz? Nech pul? Ishlaymiz, tirikchiligiga yetadi. No biznesmen, hamma biznesmenda ham pul yo'q, hamma biznesmenda pul yo'q. Da, shu yo'q. Xuddi shu bor, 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 pul bor, ammo nima? Reja qiladigan loyihalar ko'proq, ko'p uchun pul o'shatga ketaveradi. O'shanga tirikchiligiga yetadi. Biz любой biznesmen hamma tirikchilik olib qoladi, qolgani shu biznesni rivojlanishga ketaveradi. U nima? Juda ham qiziq savol. 5 ming dollar qarzga berib tura olasizmi menga? Bemalol. Yo'q, yo'q. Men bekor so'ramadim, bu hazil edi. Qarz berasizmi do'stlaringizga yo'qmi? Beramiz. Berasiz, beramiz. Biz ko'plar aytadi-da, mana qarz bersang, отношения buziladi, qaytmaydi. Qaytmaishi mumkin. Endi shunaqa momentlar borki,
odamı şu muhtojiga qarab beraman. Yordam berasiz. Yordam beraman. Tojikistonda ham haydovchilikni berdilar. Da, da. Yordamga ko'p kelishadi, yordam beradilar. Nima qiladi? Bor tekshiradi. Real yordam kerak. Mashinikler ham bo'lar ekan. Da, da. Juda juda ko'p nima qiladi? Keladilar. Nu borib tekshirib, nima qilib yordam qilib turamiz, da. Oxirgi katta yordam berganingizda nima bo'ldi? Hammasi yaxshi. Nima? Yo, nima bo'yicha yordam berdingiz? Yo, bu oxirgisi nima emas, har kun bor chunki ko'p kasallar keladilar. Uylari yo'q keladilar. Nima? Balalari kasal bo'lgan keladilar, operatsiya qilish kerak. Qarindoshlarni shunday qo'ymaymiz. Hammalariga qarab turamiz. Inshaalloh. Har xudo beradi, biz uni tarqatishimiz kerak. Gap yo'q, hurmatdaman yordam beradigan biznesmenlarga mendan ko'p so'rashadi. Nima bu boyladan, kambag'allarga mana yordam berishadi, bular uje boshqa urug'indalar, to'y. Ularga kerak emas ish nima? Keladigan pul bizniki emas, Allohniki. Alloh beradilar biz prosta. Lekin ofisingiz oldi endi ochiriz bo'ladi. Omad sizga charchamaydi. Alloh xolsa. Nima? Bu yotoqxona. Yotoqxona. Kim ekan? O'g'il Shamaki. Katta-katta televizorlar hamma yerda. Hamma joyda televizor bor, nima? Zo'r, zo'r. Nechta o'g'lingiz bo'ldi yashirib farzand? Bitta, to'rtta. Kattalari nima bo'lgan? Turmushda. Возможно показать? Да, да. А, ребята. Bu Abdurahmon. Tanishtirib qo'yingmi? Pozdravimsa. Да, pozdravimsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Abdurahmon. Abdurahmon, ha? Bu katta o'g'lingizmi? Yo'q, yo'q, bu nima? 3-chisi. Ha, o'rta. Bu mana eng kichkinasimi? Yo'q. Kichkinasi qayerda? Hozir men ko'rsataman. Mana nimaga syomka qilmaysizlar deb, nima? Kechadan buruq. Chaqiring, chaqiring, chaqiring. Bularda ham xablatmi? Да, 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 Таджикистаннан. Идём, Юсуф. Сколько стоит? Да, да, да. Он 10 тысяч стоит. Да, да, я который говорил это. Ана, яна, ты котта оглизм бля? Да, да. Хана. А, мана котта оглом. Охо. Ассаламу алейкум. Исмиз нама? Икинчи. Шахзод, да? Шахзод, да. Шахзод, да, да. И вот сама маленький. Это, бу, иен кичкина тиламыз. Во, бу, будущая звезда, да? Да, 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 да. Это Юсуф. Как тебя зовут? Юсуф. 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 Да, Юсуф. Бу, кызыка нама? Kecha men hozir ko'rsataman. Bu eng erkak toyimi deyman. Da, ikkita mashinani rasmini chizib, shkafga men sek qo'yib qo'yganlar. Bu это для папы, это onamga deb. Katta bo'lsa men shuni olib beraman deb ikkalamizga hozir kecha qo'yib qo'ydilar. Nimani ochsam? Turibdi, shunaqa xursand bo'ldim, nima? Farzandlar haqida gapiradigan bo'lsak, men tushunchim bo'yicha har bitta o'g'lingizga mashinani bergansiz. Da. U ham qilib bergansiz. Qilib beraman, chunki men o'zim juda uyga azob tortgan. Chunki dadam ishlamaslar, ayam ishlamaslar, to'rtta o'g'il bitta uyda yashagan. Bitta uyda yashagan, chiqib ketish kerak. Qiyin, qiyin, qiyin edi. O'shanga pervichni bu nimalar, xudo xolosa hammalari o'qiydilar. Yaxshi o'qish qilib beradi. Bilib o'qiydi, Toshkentda eng zo'r universitetlarda, eng zo'r maktablarda. Eng zo'r maktab o'qiydilar. И я тоже преподаю. Понимаете? Лекция отасын? Да, лекция отама. Чунки вот бизнесты институтта, да, знания берадлар. Ну, уже айтканыз, чуйка уверенность в себе. Чуйка генда отады ма? Генда отады. Улар шунака, олзар. Хамасын? Йо, ким дурды бу машин мукуны? Енді бана бу каттелары шунака, нама. Да? Бор, да. То есть бизнесовый? Бизнесовый, нама, нама. Шу машинала обер отканды, уйле, уйле, keyin ishlagingiz kelib qolmaydi deb qo'rqmaysizmi? Yo'q, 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 balot qilmayman. Chunki предмет необходимости машина. Это Xudo xolasa hali uy berganim yo'q, ammo uylanishga Xudo xolasa uy nima qilaydiganman, uylansalar uy yo'q. Beraman. Kelinlarga походу повезёт. Ey, kelin. Kelin kelin o'xtarib yuribmiz. Kelin qidiryaptilar. Qatga yozishsan zo'r kelinlar bo'lsa edi. Qatga yozishsan. Instagramingiz bormi? Yo'q, qatga yozishsan. O'sha ko'rsatamiz kontaktni kelinni yozadi. Da, xudo xolosa telefonlarimizni beramiz, i o'g'ilchalarimizni nima ayalarini. Bormi telefon? Beraylikmi? Mana shu nomer chiqadi. Da, xudo xolosa. Nechta kelin qidiryapsiz? Nechta farzand? Ikkita, ikkita. Ikkita kelin. Shu telefon qilinglar. İnşallah. Kuchlab qolaman sizga. Sizga bor qilishadi. İnşallah. O, massajlar ham bor ekan-da bu yerda. Ha, bu. Bu nima? Massaj. Bu ham ikkinchi zal. Agar erkaklar kelsalar biz yoqda o'tiramiz. Ha, ayollar. Da, ayollar bu yerda o'tiradilar, da. Da, ayollar bu yerda o'tiradilar. Buning massaj necha pul ekan o'zi? Bu 2800 dollar. 2800 dollar. Мебель қанақа бұтта заказ қылдыңызмы? Итальянский ме? Привозной. Жоқ, бұл привозной заказ қылдық. Қаттан? Туркиядан, ама Италияның тумасы, завод фабрикасы. LV.
Türkiye'de. Da, Türkiye'de bu olmazsa bunu. O kelip az gete uçarım o tura öyle geldim şuna kadar. Ne? Bu da zakaz dönersin, ne yaş kadar kendine. Moşta neyem fakat konfigürasyonu o şey sayıda talep, uzun yok olaya yeni talep, kim zakaz kalemen de otelik. Evet, bu da ne böyle şkaf abi? Bette şkaf bol, bette hama teknik ne var şette. Sekret ne komite yok mu sayıp lan? Bette torta sanozil bol. Торт, а хич канақа очередь бўлмасин деб, а? А, очередь, да, да, торта санузел. Шу мана шу торта санузелларни ҳам идеяси шу ёшликдан бўлганда, 5 та оила битта уйда яшаган учун биз уйимиз катта, нима бу оиламиз катта. Прачечный бўтди. Прачечный, да, да, да. Балларнинг уйлари. Бу ҳам детский. Ата онам уйлари, да. Да, детский. Онам уйлари катта. Да, битта. Тошкент келиб турардирами? Да, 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 да. Ман айтдим, топ биларам нима? Нима? Бу ремонтни кўрдингизми? Yok, uspet kımadılar. Koyuyoruz ya. Da, sanozil. Bu... No, etudizme bana kovma remontu, Toşken'de, Kelasas, Konez bu arada. Ama da yerine. Da, da. Cuda kursan bu kadar, no, Covid paytıydı, uşağınca kene olma değil. Toşken'de bu gelene mi oza? Bayt Yerpanku, Toşken'de bu gelene. Yaş kurardılar mı? Da. Ama derdi biz. Cuda yakışı kurardılar. Şu da Özbek, Kokon'dan. Qo'ng'i borib yurardim. Qo'ng'i shu 2 hafta 1 oyda 1 marta borib. Qarindoshlar ishda. Qarindoshlar to'g'ri. Borib turasizmi, gaplashib turasizmi? Men ham borib turaman. Qo'qon zo'rimizda ham borganmiz. Yaxshi, okalarimiz ham ishda. Da, shunaqa. Bu bu o'zimiz spalni. Sizni spalningiz, bu? Da, mana spalni. Отдельный санузел. Отдельный котте на телевизор. И телевизор ham bilmayman, televizorlarni o'ziga ham 15-20 ming dollar ketgandir. Televizor nima? Отдельный televizor. Kim nimani ko'rsataman deganida, hozir agar soatlaringiz ko'rsataman degandingiz. Yo'q, yo'q, soat edi. Bu kibr bo'ladi, mana. Ha, o'g'lingizning. Для папы, bu Yusuf. Bunisi yoz kecha chizib, xudo xolasa katta bo'lsam men sizlarga. Menga Nomonjon aytayotdilar, o'g'il qiling, u boshqacha o'g'lingiz bilan yotsangiz. Oila bo'lsa, ayol bo'lsa, undan ham ko'p turishingiz deyotdilar-da. Xudo xolasa. Men aytaman, bu meni keyingi orzuyim, xudo xolasa nasib qilsa. To'yga mana sizni сразу taklif etib qo'yaman, kutaman sizni. Inshaalloh. Siz ham kelaman deb qo'ydingiz-a sizlar. Albatta, albatta, xursand bo'lib kelaman. Kelishdik. Bitta sanozil. Nima? Oho, bo'tdi вообще. Oho, unitazni ham avtomatim ochilib ketdi. Zo'r, zo'r. Hammaga nasib qilsin. Kamina bor. Oho, bu ani qimmat vannalar-yu. Necha pul turardi bu vanna? O'zi 2000 dollar. 2000 dollardan. Qarochi, bu bunaqa uylar mana remont qilasiz-ku. Творческий процесс. Орзу қўйганмиз мана шу уйда шу. Как вы хотели, как вы мечтали, да? Это как жена хотела, я сделал. Да? Да, а я думаю, что xohlaganda. Ha, yana bitta JK qurganlar skanlar ham. Ayolim deb uni ham qurganlar. O, ko'rasizlar va shu. Xudo xolasi. Tepaga videoga chiqsak, menimcha o'sha. Inshaalloh, da. Bo'l. Nomonjon aka, siz endi siz bilan gaplashasiz, takoy pozitivni odamsiz. Hammasi yaxshi, hozir. No, hayotda qiyin paytlar bo'ladi-yu, mana uningiz ham yo'qotib qo'yganda, depressiya bo'ladi. Shunaqa paytlardan qanday chiqasiz? Depressiya, qiyinchilik paytlardan endi ona yo'qolganda bab qattiq udar bo'lganmi? Endi shu bizni Rabbimiz shu nima qiladilar? Zashita qilib, nima qilib, hamma nima bo'lmasa o'shatdan deb 5 mahal namoz o'qidilar. Biznesga qaramay, so'ngina o'rizda kirib chiqib. Endi ularni ko'rsatib o'tirmayapmiz endi. No, namozlarda duo qilamiz. Bu hamma ispitanini Rabbimiz biz yaxshi o'tkazishimiz kerak. Shukr deb. Shunaqa bo'lib qolmaganmi? Bu yerda spasayd. Shunaqa bo'lib qolmaganmi? Depressiyadan bo'ldi, hech nima kerak emas, hech nima qilmayman deb qo'yganingiz. Stop bo'ldi. Yo'q, yo'q. Nechun interes? Yo'q, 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 yo'q. Bo'lmaganmi? Yo'q. Bunaqa bo'lmaydi. Bu endi har bitta sinovni Rabbimiz beradilarki, qanaqa o'tadi shu. Bandamda o'shanga harakat qilamizki, yaxshi o'tishga. O'zingiz o'limdan qo'rqasizmi? Shuncha narsangiz bor, yo'qotib qo'yishdan. Yo'q, qo'rqmayman. O'zimiz bilan olib ketolmaymiz, nima? Olib ketolmaymiz, lekin olib ketay degan olib ketay degan narsalar ham bor shu namozimiz, zakotimiz. Yordam beradi. Hay, yordam beradi. O'shani ko'proq qilish kerak. Ya'ni qo'rqinch o'limdan. Yo'q, yo'q, qo'rqish yo'q.
Aldım kaçı? Şunçu narsa giyir. Yok yok, bu narsa bu. Bu narsa bu. O da mı yürüyelerden almıştın sen dersin. Bu dünya bu narsalar bu. O kiti bu meydin o narsalar bu. Öyle üçün. Yakşı yaşaş üçün bu narsalar. Uşanga. Pul yam topasız. Yakşı yaşaş üçün. Cennette yaşaş üçün. Şey bu dünyada cennet var uşanga cennette yaşaş üçün. Yakşı kılıp koyamız ki uzun bize. Zor narsa ettizdi. Hali Tojikistan'da gepleşkenimizde. Halol pul topib ishlasang, to'g'ri pul topib ishlasang, sen sразу erishmaysan muvaffaqiyatga, sразу boymaysan. Mo'sht 10 yil ham kerak bo'ladi do'st. Nima plusi bo'ladi dedingiz? Lekin barakasi bor. Barakasi bor. Urmaydi boshqa joydan. Barakasi bor. Bu keyin mana shu biz o'zbekchasiga tarjima qilasiz. Вот честное имя это бизнес это juda muhim. Nom. Ishonish. Nom. Да, nom, nom. Ishonch qanchasiga ishonchasiz? E onu yoshlikdan qurish kerak. Da, onu yoshlikdan qurish kerak. Hali siz obyektlarimiz ko'rdingiz. Bizga shu hamma narsa oladigan bo'lsa, armatura oladigan hatsamiz oldi o'zimizniki nima? 1 million dollarcha shunday berib turadilar. Hojaga nima? Uy sotib oladigan odamlar ham shunday ishonamiz. Ishonamiz, nima qilamiz? Qurib berasizlar. Короче, mashinik bu bir kunda 1 million dollar ishlab, potom butun umrga ishonch yo'qotgandan ko'ra, undan ko'ra ishonch yig'ib to'g'ri ishlagani ko'proq narsaga olib keladi. Bu juda muhim narsa biznesga juda muhim narsa. Хорошо. Nima plan bizda dedi? Qurilishga boramiz. Qatki. Ta Imperial Club City. Imperial bor. Skyline bor. Prosta. Oldin Imperialga boramiz-a? Oldin Imperialga borsak yaxshi, chunki Skyline'ni sal kechroq ko'rsak zakat juda yaxshi, Toshkent shahri juda yaxshi. O'shda tugatamiz, tugatamiz, xudo xolasa-da. Imperial bilishim bo'yicha общая оценкасы 200 миллион доллар да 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 ушатка барамыз а ушатка барамыз да да 5 гектар проект учуда учуда уникальный проект ман көрсөтөмөн премиум да кетти көрөмүз худо халаса жангыржон там битта хикая бар учуда интересный хикая ма сизге айткандым онамы коткандымды juda shu 7 oy 8 oy nima qilishni bilmasdim. Udar bo'ldi. Udar juda qattiq udar bo'lganida. I kelinni juda yaxshi ko'radilar deydi. Ha, bitta moment anda o'tirganmiz biz kamera, onamni ko'mayotganimda. Go'rga pastga tushib gaplashdim. Mani chaqirishyapti deydilar, shom bo'ldi. Chiqing deb. Mani balalar chaqiryaptilar, telefonimni nimasi batareykasi o'tirdi. Yer tagida. Yer tagida. Onam aytarki, "Atta bu o'g'lim qorong'u." Go'r sovuq qorong'i. Qo'rqaman, qo'rqaman ulushdan deb nima deganlar o'shanga. Nu eta. Aytdim, nima qildimki, onajon bet isiroqa man pastani siz bilan bo'laman. Nu keyin bitta nimasiki juda kelinni yaxshi ko'radilar, ko'rarlar. Ballarni yaxshi ko'radilar. Har sahar turib ovqat qilib keldim, turgancha qizim deb ovqatni yig'izib, yig'izib qo'yardilar deb. Shunaqa yaxshi ko'rardilarki, не просто вот приготовить это, а bitta yeb ko'rayman, shuni sizga qildim deb. Men aytardimki, onajon, men o'g'lingiz, bu keliningiz. Nimaga meni shuncha erkalatib, shuncha qilmaysiz-u? Kelinizni qilasan, bu qirq kelinim emas qizim deb nima qilardilar? Yaxshi ko'rardilar. Juda yaxshi ko'rardilar. Kelinim ham juda yaxshi ko'rardilar. Biz Turkiyada dam olishga ta'tilga ketayotganimizda samolyotda o'tirib shu onamni esladik. Kelinim yig'lab aytdilarki, men shu to'yolmadim. Shu kishiga deb. Siz ham to'yolmadingiz, qaytadi. Da, shunaqa deb samolyotda ketyapmiz-u. Uyimizga yetib bordik. Yetib borsak, qo'shni, yangi qo'shni kelibdilar. Qo'shni so'rashdik, tanishdik qo'shni bilan. Juda yaxshi insonlar, juda yaxshi insonlar, juda nima. Keyin har kun kelib ketdi, nima bu xonadon sotib oldingiz siz, o'tasiz. Xonadon sotib oldingiz. Bular qo'shningiz bo'lib qoldi. Qo'shnim, da. Keyin eng ajoyibiki, shu onam ruhi shu kishiga kirganda edi. Один в один. Kunur ko'rinishlari boshqa. Gapirishlari. Gapirishlari, mehribonlari, shu mehribonliklari, shu Shahloni sevib qo'yganlari, Shahloni sira melek deb
Melek Ferişte, sam Ferişte yakan. Türkçe'de. Türkçe'de. Şuna kasiye koldular. Daha şahlı borganımızda kavit bu koldular. Uzarın geçmekte operasyon bogan. Maitem ona can. Siz geçmekte operasyon bogan. Hocayınız operasyon bogan. Yok hocayınım da vayb şey gapırma. Hocayınım da gapırma. Eğer şu şahlı kavit boganını, yok bu yüde kavit boganını bilse, o bronumu bu koladı. Stendi mi? Değil mi? Aparatları bor. Şangı, lakin man kelip ketaman. Kim karab yürgenler? Kelip karab, doğrularını op kelip, karab, şuna kakalıp. Şu derecede yakışık oradılar. Şangı, hazır çiftlik giygenler. Tutsa'dan bu tutsa'dan. Tutsa'dan man keçen, çakırdı. Cüda soğuk oldu. Çünkü boy çöreği yordan da, da, da. Duma kılıp duramız da. Maitem ona canlı. Tanıştırasın, o Türkçe'de gel. Duma onca ona gel, Türk tırını bile yani, o duramaz. Az bilemem, lakin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anneciğim, anneciğim. Çok seviyorum. Çok seviyorum, bin annem. Ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Nemage, yaş koraz. Evet. Evet. Nemage. Nemage, kak bu yüzden? Turiz. Nege, nege. Nege. Seviyorum. Seviyorum bunu. Nege seviyorum ya. Sen. Çok, çok seviyorum çünkü çok kalbi tazim. Kalbi. Kalbi, evet. Kalbi çok güzel, temiz. Çok iyi bir çocuk. Bilmiyorum. O da beni seviyor. Anne dedim mi, gerçek annesi gibi içim otluyor. Gerçekten çok seviyorum. Allah onu yolunu açık etsin. Allah onu her şeyi kalbine göre versin. Allah büyük. Oğlum ya. Çok seviyorum. Ben kendinizden kursanınıza. İyi, ona diyorsun ben. Ona diyeyim ben. Ona John diyeyim ben. Bolları bol. Bolları bol. Bolları bol. Lekin brontaları gibi vermeyeyim ben diyeyim ben. Bari ona. Bolları ben yapacağız. Bolları bol. Kapraşamız samaları ben. İşte de ben. Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nomonjonaga qatib ketib keldik. Bu ikkinchi bizning loyihamiz. Eng katta loyihalardan biri bo'lib qolgan. Da, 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 da. Bu 5 gektarda. 5 gektar Alayskiy do'stlar shahari qoq o'rtasi. Sxodu eng qiziq savolni beraman. Qayerdan bu yerdan yer topdingiz? Yerni Toshkentda tug'ilmay turib. Nima Rabbimiz berdilar. Juda yaxshi sheriklar bilan uchrashdik. Yerlari bor ekan. O'shanga nima? Snos bo'lmadi. Snos bor, snos qilyapmiz. Sotib olgansizlar. Da, da. Xafa qilmadinglar, qaqshatmadinglar. Yo'q, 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 nima? Unaqa qilganimiz rozichilik bilan. Daraxtlarni ehtiyot qilasizlar. Inshaalloh. Rozichilik bo'lsa-ga barakasi boshqa. U baraka bo'ladi. Janjol bo'lgan joy barakasi qochadi, o'shanga rozi qilib inshaalloh nima qilyapmiz. Flagmanskiy proyekt, premium stilda quryapsiz. Общий hammasi qurilib bo'lgandan keyin taxminan 200 million dollarlik proyekt bo'ladi. Общий стоимости. Да, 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 да. Cha popomasmi? Inshaalloh. Alloh xolasa. Rolls-Royce olasizmi undan keyin? Yo'q, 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 yo'q. Xuddi shu qanaqa yashaganda. Ya skromniylarga bitta like nima aylantirib tushuntirib berasizmi qisqa? Kelinglar. Ketib kiramiz unda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz zanom boshlab pozdravlaymiz. Bizning xodimlarimiz. Sanjar Bey, Sanjar Can, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ya Rahmetim. Yeni kuruşalımız. Kızlar, güzel çıraylı kızlar. Güzel çıraylı. Kanık, kim bizim maketini? Bu maket bu. Assalamu alaikum. Sağ olun. Yaşımızda. Da. Bu proyekti? Evet, da. Bu proyekt. Biz ne işte xonadon bo'ladi bu yerda? Bu yerda 2000 hammasi bitsa agar 2600 ta xonadon bo'ladi. 2600 ta. Aha. 2 qavatli parkovkasi bor. Hammasiga bittadan, hamma xonadonda bittadan parkovka o'ylangan. Parkovka o'ylangan. 2 qavatli. Nechta joy bo'ladi parkovkada?
Hakikaten parkofkanı o yerine takıda 2200'te parkofka buladı. Yeterli. Yolları önüme bulan 2600'te parkofka buladı. Şanga bitti. May, bunu oluyordukken de biz tam dünyanın hammasını kurup çıktık ki kanaka premuşçisiler, kanaka numalar, yaşlılıklar bergen. Jitillerge. Bitti. Balkon ile kim Rabat Avenue yoksa attı. Da. Ben şey diyorum. Katta katta balkon var. Yaxşı çıkıp oturup çay içip. Ama kim to komnata для шоферов. Шоферлар үчүн алойды нима кылып койдук ки? Короче, кичкене шаһарда, өзүнүн мектеби, өзүнүн бакчасы, медпункты. O da bahçesi, o 30'da numaraları var, premuşçuları var. En kızı sorularını veremeyin. Yerli topçanın izleti verdiyiz. Ne için tiktiyiz bu projekteki? Kuruş için, bana bu eti verdiyiz. Kuruşçuyla oldun fundamentke. Da, da, fundamentke. Birinci, ikinci tercih tiktiyede de. Şerikler bile gitti. Boşada 5 milyon dolar tiktik. 5 milyon dolar tiktik. Kuda xolası. Gelecek de tam kuda xolası. Yine elge şunca nama kımakçı biz rejale yapız nama kılıp ikinci fazaya. Kat topşırıladı o birinci lobby tayyor biz, katta diyor lobby. Birinci lobby bana bu... Ahmet ya, onu koramız ama. Da, inşallah koramız. Ben nama kursatmakçı çünkü şu kuruvçiler hammaları zor. Lekin biz privashadiye ajidaniye biz birge bir kuruv, nama kursatkan bozayız renderlerge uşağına kuru beramız. Ham kuda xolasa harakat kıl yapız şu birinci etapını. Hatta biz... Şart olmamızda yeni yıl 4. kvartal topşırışımız. Gete bir yıl oldun topşırışı hareket kılıyız. Hoda kolası kalitlerini verip o sotu olgan adamlarını kursan kılışı hareket kılıyız. İnşallah. En kızı soru var. Yani her bitti kuruvçu ko kuruvçuladan intervju ama hemen zor. Hemen zor. No, asosiy soru. Endi kuruluş boşluğu yani kvadrat metre ne iş bulur ya? Endi kuruluş boşluğunumuzda kvadratı biz 900 dolardan boshlaganmiz. Mümkün hozir bilmayman, sal arzonroq ham boshlagan bo'lsa kerak. Hozirda? Hozirda 1600-1700 1600-1700 dollar. Chunki bitib qurilib bo'lgandan keyin narxi oshadi bo'lyapsizmi? 2.5 mingga oshadi. 2.5 mingga oshadi. Inshaalloh, inshaalloh. Bu bunaqa kompleks, bunaqa bergan betga sharoitlar bunaqa nima? Do'stlar, mana xonadon olaman, seriya alayski, shunda mana kirib Imperial Tower, a? Imperial Club City. Imperial Club City kerilar, ko'ringlar. Bizdan kelishsa kvartira olaman deb skidka qilib berasizmi? Albatta skidka qilib beramiz. Biram zo'r. Da. Latipov kanalda intervyuni ko'rdim. Berinchisi qilib beradilar. Reklama emas, prosta ad dushmi berib intervyu berayotganlarga agar olaman seri kelinglar. En kızı soru yani, katta sizin xonadoningiz bo'ladi yani. Manzarda yaxshi ko'rasizmi, bilaman. Manzarda terasani yaxshi ko'raman. Terasani. Bu yerda 2 etaj. Penthouse. Da, penthouse. 500 kvadrat. Chunki juda mehmonimiz ko'p. Hatto ko'rgan uyimiz shuna xonadon. O'zi ko'rgan uyimiz zal kichkinaroq qiladi. Bu necha kvadrat bo'ladi? 500 kvadrat bo'ladi bu yerda. Mana men ham ko'chib kelayman Nomonjonga. Xudo xolasa. Ana endi. Inshaalloh. Mana bu lobbimiz hozir ko'ramiz, da, hozir ko'ramiz. Birga bir bo'lgan lobby. Уже лифтлари ҳаммаси тайёр. Йўқ, лифтларни ҳозир йўлда келяпти. Худо ҳоласа, ҳали монтажни йўлда келяпти. Нечта хонадон сотилди уже? Битта шу биринчи фазада 70% сотилган. 70%, а, биринчи фаза. Биринчи фаза 70%. Кейинги фазалар очилади. Кейинги фазани очилганимиз йўқ. Энди очилади. Очиламиз да. Бунисини битсага худо ҳоласа. Улар очилганда улар ҳам 900 доллар бўладими ё уже? Йўқ, сал қимматроқ бўлади, уже қимматроқ бўлади. Но бунақа қиммат бўлмайди, бу нима? Ha, shoshirib qolish kerak. Bu betta sibistoymasi sal. Hozirda mana ikkita obyektda mana Imperial Club City qurilyapti, Skyline bo'ladi, qurilib bo'lgan turgan. Men bo'lganman u yerda. Tomida. Da, da, da. Tomida basseyni bor. Da, xudo xolsa tomida tugatamiz. Ko'rsatamiz, juda chiroyli. Yana savolni beraman, bitta ikkita shu yerda mana siz qarang, Tojikistonlik biznesmensiz, baribir. O'sha tug'ilib katta biznesga erishdingiz, mana qulayga erishdingiz. Nimaga aynan Toshkentni tanladingiz? Shaharlar ko'p edi. Turtsiya bor deysan, Dubay, Turtsiyada kvartiringiz bor, men Dubayda ham bordir, biz bilmaymiz, balki o'tda ham bu anu penthouse bordir. Juda ham skromniy edi prosta. Nimaga aynan Toshkent? Это shu bizi многоуважаемый ikkita prezidentimiz shunaqa yo'lni ochganlariga,
Çünkü biz geçerli bir yer geldi. Şavkat Miramoji, İmam Ali Şerif Şrahmanov. Çünkü o açıp, bakılır. Bu mesela biz 27 yılı otmadan. Otsak bulardı. Vize olup otsak, ne korkardı bu işe. Kınaplı şehirde olsa boya, kameraya çıkandı. Turuşu ile geçip, kınaplı şehirde de olsa. Da, şu işlerler de şunca şarayı verdiler. Şunca işle yapız. Mazakalı bir işle yapız. Bunun problemi yok. Tojikistan'da yani problemi yok. Bette yam, at da yam, işketi yaptı. Kuda kalasa. Ne bu da kas, bazar olsa dedi olsa. Kuda kalasa da olsa da. Ete, inşallah. Ben şunu kendim yaptı. Boya ettim ki, Lüboy biznesmende çüyüke bordu. Bu şey çüyüke yaptı ki, zor. Yomotte, man yomotte toşkeni yaparsa. Yomotte, Dubai bolada, Dubai bolada dottu. Boş kere, işlelerin, Lüboy işi aşkı sen karoçu, zor bolasan dottu. Kup mandan sonra dediler, nime iş kısa yakışı boladı. Lüboy iş kısaları, eğer sevseleri bu şey işini, şu kim dilden kısaları, kete uğradı, zor bola uğradı. Fakat ne numancanı iş ödedi Türkiye'de fakat... şöylemiz. Bu ha. Video milyon teden kop adam YouTube'da korsa. İnşallah. 50 bin teden kop like gelirse ikinci sonunu bir iki ilen ki olamız. Hamasa tayyar bu gende, yeni projekli boşta genizde. Kediş koydu ya dostu. Yok kan bosa, kola kodla vasile koyramız. Yok sergers bu gibi. İyi yine bir soru. Tojikistan'la Uzbekistan'ın ne farkı var biznes kılıçta? Kesin cevap kereyle ki, ne farkı var? Uzun kınçilerler var, uttayım, buttayım, milanslar var, mentalitet var, ne farkı var? Mentalitet başta bir kıl. Это просто развитие, hama biznesmen uzun развитиyini kolaydı. Başka davlatta развитие, yağdayım развитие kit yaptı bizde, kuruluşumuz kurup kursattık. Ne kınçiliği böyle bu pikigenizde? Yok, bitti, ben hazır geçeyim. Ben vergenizde, bitti uzun geldim de o. Tanışım bu magen, brigadem bu magen, yerimem derci bu magen. Rosta bulan, şu ne kadar yakışı yaşayman ki, вообще klinçilik yok. Daha şu простой пример ГАИ. Şu toktatadılar, 8. Mart olsa kendimi oturgan olsalar, gül verediler. Uzun mutlu olsa, yakışmasız, durus musun, mehmana kandıp, nama kıladılar. Cüda olmadı yakışı, klinçilik olman yok. Ya uzun klinçilik olmadı. Siz, ben yettiniz ama uzun geldim bu diye. Mam şeri şerigim bor dostu yer boyuca. Da, da. Onu ham bilib kelmagan dursiz shu keganingizdan keyin tanishgan so'rama? Tanishim, da, da. To'g'ri, men tushuntirmoqchimanki, shu xohlasang sheri ham topasan, yer ham topasan, investitsiya ham topasan. Rabbimiz beravoratlar. Samaglavni harakat, nima bo'lsa, da, urib tursa, halol bo'lsangiz, o'zi yaxshi odamlar bilan uchrat, nima qilib ishingiz ketaveradi. Shunga juda xursandman. Shetga kelib shunaqa yaxshi ko'raydigan ishim. Kim aytdim, men o'zim injener строитель 88-yil bitirgan. Men bilaman. Qanaqa qurish kerak, nima qurish kerak, odamlarga nima kerak, qayerni qarash kerak. Oddiy narsani aytmoqchiman. Mana hozir zo'r paytlarda, mana intervyu berganimda shunaqa deyman, bir xil ishonmaydi, nima yo'naqa deydi-da. Menimcha O'zbekistonda eng zo'r paytlardan biri. Bilmayman, bo'ladimi hali unaqa payt yo'qmi? Inshaalloh. Yo'q, shu İnşallah. Uruvinni ushasak manimcha ancha-muncha ko'tarilib ketamiz. Ha, xudo xolasa. Gazni bosish kerak. Imajnaqa O'zbekiston ochilgani uchun mana shunaqa investorlar, biznesmenlar, eski o'zbeklar, eski qotdi boylar kirib bo'ldi, mana shunaqa narsalar qurib, biznesmenlar shaharni rivojlantiradi, hayotimizni yaxshilantiradi. Rahmat. Qurilishga boramiz. Qurilish jarayonini ko'rsatib bitta lobini biz ketdi. Tayyor qilgan o'shani bir ko'rib do'stlar, mana stroykaga keldik. Nima deb olayman? Toshkent qurilyapti. Men sal charchaganman. 4 kundan beri syomkada biz, o'shaning uchun 4 kundan sizlarga umiddaman. Harakat uchun har doimgidek like. Va bu videoni tanishlarga tarqatinglar. Menimcha bu intervyu ancha-muncha biznes kursiga qaraganda 100 marta foydaliroq bo'ladi. Bitta shuni ko'rib ancha-muncha narsani tushunmasa bo'ladi. Assalomu alaykum. Это Рустам Ака, наш прораб. Наш прораб. Рад знакомству. Очень хороший человек, очень грамотный, профессионал, знает свое дело. Наш объект, что блока мы, Б-бр, А-бр, Б-ки, Ц-бр блока мы. Куда холоса? Он 18 февраля больше легендус. Да, бренчана.
birinci numara 18 fevral başlayan. Onsa 12 etaj mana hol tugay yaptı numaları. Xudo xolası boy gaza bolkan tugaydı inşallah. Yana oyiga tugaydı. İ fasadda işler kelyapti. Romlarını otqazı yapız. Eşiklerini i içide paralelni hammasi nimasi ketyapti. A odelishni robot. Nechta odam ishlaydi bu yerda? Bitta trojkada. Porядка 250 человек. 250 ta, 250 ta odam. Kep ketadi. 260 ay, 270 ay. Biz turgan mashinamasi. Nech etaj? Nima? Nech etaj domma? Dom. Skolko etajey? Buni 12, 13, da. 13 plus terasa. Aha. Bo'l, tushundim. Yer qimillasa nima bo'ladi? Xudo xolasa. Bizda tepa etajli uyni ko'p qurilyapti. O'shanga men o'zimga eng balam nimada o'zim o'shda bo'ladimi? O'shda bo'ladi, da. Nima? Bo'l do'stlar, hammamizga nasib qilsin shuna xonadonni. Yaqinda ko'chib kelamiz eshitdi. Inshaalloh, inshaalloh. Hozir o'sha hozir xudo xolsa bo'lsa. Men davolayman Nomonjon aka. Da. Toshkent qurilyapti. Inshaalloh. Men aytdim-ku. Tojikiston, O'zbekiston do'stlar, yo'llar ochilyapti, Toshkent qurilyapti. Nima deyolayman shu значит sizdagi odamlar bu davlatga kelib, bizani davlatga kelib, shu yerda biznes qilayotgan bo'lsa, shunaqa sarmoyani tikayotgan bo'lsa, ishimdan mazza qilayotgan bo'lsa, значит bir balo o'zgarib, yaxshi bo'layotgan yo'q edi. Baloni qo'yamiz, xudo xolasa hammasi yaxshilikda. Yo'q, bir balo emas endi shu. Qanaqadir o'zgarishlar bor degani bu. Bor, bor. Muammolar ham bor. Bilasiz, bo'lmaydi, no. Yaxshilik ham bor. Yaxshilik bo'lganda yaxshi deb turish kerak menimcha. Yaxshilik ko'p. Juda ko'p. Yaxshilik ko'p. Shunaqa biznesmenlar O'zbekistonga kirib kelayotganiga, o'zimizning eski boy o'zbeklar kirib kelayotganiga xursandmiz. Rahmat, rahmat. Like bosib, do'stlar, bu videoni millionga chiqaramiz ikkinchi loyiha olish uchun. Inshaalloh. Nomonjon akani birinchi intervyusi eslatib qo'yaman. Birinchi men aytaman, charchadik, 4 kun syomkada bizni. Nomonjon aka tushundiriz syomka qanaqa qiyinligini. Chetdan ko'rinadi, oson deb o'ylashadi. Shunaqa, shunaqa. Energiyani yeb qo'ydi. Energiyani oladi. Qatta lobby endi. Lobby. Mana bu B1 blokda yoqdan boramiz, xudo xolasa. Ketdi unda lobbyga. Hol tayyor bo'ldi. Ko'rsatasiz. Ketdi. Lobby, lobby, lobby. Lobby B. Podyezdlar shunaqa bo'ladi, degani bo'ladi. Podyezdlar shunaqa bo'ladi. Da. Mana shunaqa hol podyez bo'ldi. Da. Bu podyez. Har bitta podyez shunaqa bo'ladimi? Har bitta podyez. Hammasi. Hammasi shunaqa bo'ladi. Bular ham chiroyli akkuratni o'pdi. Ha. Mana bu mal har bir Nomonjonning har bir obyektdan ona qo'yib qo'yadi. Mana render, mana realni render deb bo'ldi. To shu settingni ko'rsangiz, shu shuni olib kelib nima qilgan? Har birtasini samolyot bilan nima qilib olib kelganki, o'zi bo'lsin deb. Aytganimizni qo'yamiz. Da, da, aytganimizni. Yo'g'i nima? Bu ya'ni hovliga chiqish, bu podyezdlar shunaqa bo'ladi. Har birta podyez. Har birta podyez hammasi birga bir shunaqa bo'ladi. Qach komfortni, akkuratni. Da, da, akkuratni, vizye shpon, ammo joy shpon, bular tosh, katta-katta tosh, nima? Nima deymiz? Zavidovat qilamiz o'zbeklarda. Nima deydi? Oq havas qilamiz shu xonadan olganlarga, tabriklayman. Ketdim endi tayyor obyektingizga, bu qurilayotgan. Bu kelajakni siz boyitadigan obyekt. Da, da, da. Uje boyitgan obyektga mana. Ketdi, ketdi. Qatta biza qaqa olib qirdingiz bizani. Bu bizni fasadni qilayotgan podryadchimiz Investga Asia, bu Qozog'istondan nima? Qozog'istonlik turklar. Qozog'istonlik turklar, da, da, da. O'sha arxitektorlar. Ha, da, u proyektni qilib berdilar. Fasad juda bitta qiyin ish, fasadni birga bir qilish. Сложно, birga bir qilish qiyin. O'shanga men borib, Almatada ko'rdim bularni. Ishlarni, ishlarni ko'rdim. Qarib million metr fasad qilgan bular. Nech pul to'layapsiz? Bu bularga biz har bir kvadratiga 14 dollar только за шеф шеф монтаж и это проекты xonalarga beramiz. Bizda ko'p, juda ko'p, qarib 200 ming kvadrat fasadimiz bor. 200 ming kvadrat fasadimiz bor, polda ham. To'g'ri, bular millioner bo'lib qaytadi hozir Almatadagi. O'shanga no, zato yaxshi bo'lsin deyapsiz. Yaxshi bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Endi qimmat materialdan, materiallardan ishlatyapmiz. Bu alyuminiy i kali interflex Turkiyadan kelgan. Har birta nimalarda kaskalarda videosi bor, kamerasi bor, nimasi, hammasini video kontrol qilib, nima qilib onlayn ko'rib, nima qilib fasadni qilib beradilar. O'shanga yaxshi firma. Inshaalloh. Xudo
İşlerinde barar. İşlerinde barar. Sağ olunlar. Teşekkür ederim. Rahmet ederim. Nomonjonning haqqi yo'l olamiz mana Toshkent qurilyapti uy. Toshkent qurilyapti da, da. Xudo xolasa Skyline Nukus ko'chasida. Eng tepa nechinchi etajga chiqamiz? 14 ta, 14. I Toshkentni polni vit ochiladi. Toshkentni polni ko'ramiz. O'ta basseyn ham qo'yganlar. Basseyn bor, da. Bo'l. Ketdi yo'lga chiqdi unda do'stlar. Intervyuimiz nihoyasiga yetib qoldi. Xudo xolasa. Nomonjon aka. Ha. Charchadi yurib stroykalaringiz. Mayli. Zo'r loyiha bo'ldi. Menimcha ancha ko'p narsa olsak bo'lardi. No vaqtimiz kam, shuning uchun tugatishimiz kerak. Haq keldik biz. Biz meni birinchi obyektimiz, obyektim Toshkentda birinchi. Necha yil qurdingiz? Buni 2 yildan sal oshdi. Nomi nima? Nomi Skyline Towers. Ikkita boshni o'shanga Skyline Towers bu. Район Мирабадский район. Центр, яна центр, яна центр. То российский посольство, оно репарасы. Уже это он, вообще люкс джойда. Да, да, худо холоса. Где там шерик? У шерики с исмлер, да? Да, да, да. Сырбомаса? Безоджон. Безоджон? Улада хаттан ер? Улар, нема, мара бу военкоматы, нема кылып, уша военкоматы в ремонт кылып, янгелап, нема кылып, шу ерны бя огандылар. Бірге шуна хыган. Без тебя, салам алейкум. Без тебя, салам алейкум. Принцип бұны, концепция бұ, концепциясы бұ домы, это концепция 5 юлдызлик отель. Шо 5 юлдызлик отельге кірдесіз, кірішден ханақа хисиотіз болады, нема преимуштылар бор. Ушаны хамасын берген біз. Идея скоттейді, ба, отельге борген мен айолым нам дырады, айолым маздығы 5 ішіні көріп. Да, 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 да. Uyuyamaz, atel uyu kurup yaramandı yanında da şunu kurgen de. Uşangı da. Hemen gitsizdeki yerli nasıl kısın ey manım ki ayolle hem kurup pos. Havas kurup dedi. Kettu kırıp tepeye çıkıp önünü getirmiz ha. İnşallah. Bu da adamın önce görmeyindi. Bu bana... Bu lobby reception. Kreşe. Bette kızlar oturadılar. Bu hamması, bu renderlerimiz var bette ama spesiyalde her obyektin bakıganımızı render koyamam. Çünkü şu kanaka boğanı, kanaka soto olyotkanda kanaka rasm korsattık. Bu kanaka buldu. Uşanga bana bu rasm aradı. Okşaptı. Da, da, da. Okşaptı. Bu da kalası. Hop. Tepeye çıkış ki? Tepeye, demek ki çıkıp klubun etajını koruyalım. Böyle mi? Teller renk, Uzbekçiliğimizde boylu alan madde. Da, da, da. Bu. Bu ne mekinçiler? Bu klubun zona. Hama getirişli, itali, tekinge. Tekinge. Karışadı, işletişadı. Ha, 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 işletişadı. Bitti. Bana streçeler bosa. Rasmları kanaka buluş gerekirdi. Aha, şöyle şu boşu da tutsa burada. Tekin, ha? Da, tekin, tekin. Hamas tekin. Bette kuhyası hem bu ama. Ooo, tuhyantı ne o tutsa burada? Kanaka buluş gerekirdi. Mehmanlı işlet attı mı hocam? Yok, hala koçup keli yaptılar, şimdi işlet attılar. Kola kolası. Kızı malum attı ettiyse, Namastroyka kurulgenden kim? 5 yıldan kim adamla yaşayışı boşlaşadı? 5 yıldan kim? Koçken içe şunca vakit otadı din. Ama 100% kemediler. Zararları kelediler. Ahriki sualim bu, bitti. Karin. Ne işte xonadon edi bu yerda? 120 ta. Necha pul edi kvadrat boshlanishida? Boshlanishida biz 700 dollar tushdi. Vashay arzon. Vashay arzon. Necha yil oldin buni? Bu 2 yarim yil oldin. Hozirgi kunda necha pul kvadrat bu yerda? 2000 dan oshiqroq. 2000 dan. Bo'sh xonadonlar bormi, sotiladimi yo uje bo'ldi? Yo'q, yo'q, nima qilgan? Sotib tugagan. Da, sotib tugagan. O'zlariga ham bitta etaj olib qo'ygandan 13 ta deshmasam. Da. Hamma demansardi, ey. Men hammaga mana shunday xayrli do'stlar nasib qilsin. Halb de şehirde bir şey. Kitajlı. Bitti. Üyeli bozsun. Eğer ne bozsa eğer coworking diyemiz. Çıkıp işlese olur. Çıkıp işlese olur. Bu hamması kımat. Normal şpon. Natural. Şu natural.
Şanga birbirine okşamaydı ama bitti. Fitness klub ha? Fitness klub. Ya da razıvalka bana kanaka buluş gerekiydi. Bitti razıvalka numaraları var haması. Kotunlardaki ilki. Ayol erkek işler değil, hocat honele. Hocat honeleri haması. Ya da... Valları şun detki. Bu haması çoplu polu bor. Kondisyoner ventilasyonu. Haması numara. Hama sad duşu kımın yana. Bu küçükine ballarga çünkü hazır adam uyuyor olsa 67, 70 kvadrat, 75 kvadrat bu da mehmon kep kalsa ballar, ballarını belki koyup Dedik de hem tırlar aynı var ekene. Dedik de hem tırlar aynı var. Deki hamasın mehke zonu bronca. Bolle hem uzun lüks de çüstü çıkılış kere. Koçe, ha? Da. İçki koçe ile. İçki koçe. Yopu. Boşun, boşun yürümeydi. Akranyayımı. Akranyayımı. Ballar. Bu neydi goncayla? Vay, endi mamanaqa savol yana sizga Nomonjon aka. Da. Yurti bo'pti-da bu? Ha, yurti. Ha. Nomonjon aka. Tojikistonda juda ham ko'p qurilish, konkurentsiya kuchayib ketdi deysiz. Toshkentda ham ho'k konkurentsiya kuchayib ketdi-yu, sotuvga ta'sir etmayaptimi? Yo'q. Ha, u endi hamma joyda o'zini konkurentsiyadan qo'rqsangiz, вообще ishlash kerak emas. Yaxshi ishlasangiz, o'zingiz klienti bo'ladi. Faqat shu addushi qurish kerak. O'zingiz qanaqa xolagandek yaxshi qilib nima qilsangiz, ko'zlarini yonishlarini qarang, qurilishlarini gapirganda to'g'ri ko'rsatdinglar buni. Buni da. Bo'lmasa sotilib bo'lgan bu yerda xonadonlar. Mayli endi. Men juda yaxshi ko'radigan ishim o'shanga yonib turadi ko'zim. Qurilish. Bitki kramız, ikinci lobimiz bu, blok B. Bu korkmuş mu ne kadar tepede? Basayım mı bu? Basayım. 14. derecede dostlar Toshkent. Klub ne dom, kem honadon. Vay, banyam var mı şimdi? Banyam var. Hamam, banyam var. Çomur oramız ama Nomonjon'u ki. Vav, banyam bu. Mana bu vid Toshkent. Toshkent qurilyapti. Voy, men buni qarayman. Shin nima bo'lib ketdi? Etoman Nomonjon aka, menga 10 yil oldin aytding, mana qanaqa bo'ladi deb Toshkent. Men ishonmasdim. Ishonmasdim. Eski beton 16 etajli bo'ladi. Bo'ldi, unga qarasangiz, sani ko'zingiz xafa bo'lardi. Havasiz keladi. Mana bu Toshkent City, bu yerda IT park bor, bola City, bu yerda City, o'ta City. Sizniki mana. Qurilyapti-da Toshkent. Chiqarib chang kamroq bo'lsa bo'ldi. Inshaalloh kam bo'ladi u. Atak, bilin ko'rinishi dahshat. Hali svetli yonmadi, pol. Yo, hali polni yonmadi. Xudo xolsa kamgina nima? Shunaqa gap endi. Nomonjon aka, Tojikiston, Xo'jand, Toshkent, O'zbekiston. Dahshat loyiha bo'ldi, menimcha. Odamlar baho berishadi yana. Inshaalloh. Men tanishganimdan sizdan xursandman. Haqiqatdan ham juda ham kuchli o'sha chuyukasi bor biznesmensiz va uning ustiga odamligingizni yo'qotib qo'ymamsiz. Bu juda ham muhim narsa mani fikrim bo'yicha. Oxirgi savollar va intervyu tugatamiz. Qarichilikni qayerda kutmoqchisiz? Xudo xolasa shu yerda Toshkentda. Toshkentda inshaalloh. Qon tortgan bo'lsa, qon tortyapti. Nasib qilgan bo'lsa. İnşallah. 5 yıldan sonra Özbekistan'da ne oldu bu olayız? Cüda, cüda rivajlanıp gitti. Kula kalası bundan ham zor oldu Özbekistan. Uyuyla Toshkent'de kımatlaşıp etti. Ondan ham kımat bulaşıyordu mu? Ondan ham kımat bulaşıyordu. Ne? Çünkü trikçilik, uğrayın, hayat yakışı bulaşıyordu. Hangi yakışı bulsa. Ve ahirki sorum ne oldu? Bize de tradisyon var. Ma konkurs qilamizi shu video ichida. Men usloviyasini aytaman sizdan sovg'a. Sovg'a. Nima sovg'a qila olamiz sizdan? Nima desangiz? Pul yaxshi ko'radi hamma. Pul sovg'a qilamiz. Pulmi? Qancha? Siz professionalsiz aytsangiz, o'sha bo'la boradi. Endi shu obichna. Ko'p endi iPhone deydi-da, no
iPhone'u yuvarış kıyın değil, pul bolsa, lüboy toşkıda. Fraza, ne maklamı? Yütkenlerini siz telliyiz, manemez. Siz telliyiz, payıda bu haması çesini. Da. Ne maprıyız? Şu iPhone'un pulunu bir oranımız, ne iş kişiye bolsa, problem yok. $1000 mı şimdi? iPhone $1000 mı? iPhone 15, $1500. Aa, $1500. Onda $1500 konkurs. Üçte joy, $500'dan üçte adam yuvarımız. Bizden şart. Numancan ki Uzbekistan 5 yıldan ki dahşet bu arada dediler. Sıranı fikriyle de Numancan ki 5 yıldan ki Uzbekistan'da kanaka joyleş bu aradılar. Nema biznesle kaladılar, kanca uyu kuradılar ve kanaka yaşaydılar. Sıranı fikriyle bu için en kızı, kulgili, samimi tasvirle bergen adam ki üçtesi Numancan ki uzra terliydiler de periyot kıp pulu yuvarımız. İnşallah. Ahirgi savalım. Cüdayan kop narsa gelişmişiz bu dünyada. Mablağ kattı. Biznesle kattı, hakikaten ancak mınca hayatın arasını unutup koyupsiz. Lakin şu hamma erişkenizi, onayızı kaytarış için bir organ bular mı deyiz? Köp program. Ben bugün bana tamam. Evet, bugün hamasın. Yapıyorum. Numancanınki kattı rahmet. Benimki bize otonalarımız olmaydı, ula her doyum bize bilen birge. Hoş geldiniz Uzbekistan'a. Şuna ben yıkama yaşı burada. Dostlar, Numan Can'ı ki, John Gelatipov, YouTube. Sizle bilmem YouTube'da konuşkunca, öyle ben ki zorluğa kabul edelim. Çerçemeyle. Ağır sağ ol, ağır adım. Çerçemeyle. Bilas. Tüm kütemen oydun yıldızlık Küm kütemen uğraşanızlık Hey! Yalnızlık Körgen kilersiz ne gedin